Yashil energiya o'zini oqlayaptimi? Kecha qanday xatolarga yo'l qo'ydik, bugun qanday yutuqlarga egamiz va kelajakda nimalarga tayyor turishimiz kerak? Bu bizani birinchi o'rinda sevimli ishimiz. O'zimiz yaxshi ko'rib ishlaydigan ishimiz. Yomon narsa emas, juda foydali. Blackout bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, bu любой paytda yordam beradi. Issiqlik nasoslari bu rostdan ham foyda keltiradimi yoki shunchaki biznes marketingimi? Kuchlanish eski liniya bo'lsa, biza o'sha ortiqcha energiyani orqaga uzatishda muammo bo'ldi. Hozirgacha ham bor. Bizada bitta narsa bor, yangilikdan qo'rqamiz. Yangilikni qabul qilish qiyin bo'ladi va u yangilikni qanday taqdim etilishi masalasi ham muhim. Statistika bo'yicha keladigan bo'lsak, statistika Auxol Craft invertorlarimizni, hamma biladigan invertorlarimizni 68 megavatt biza bemalol mana hozir sotibmiz. Ya'ni shu hamma bizada 130 megavatt manda statistika mana ko'rsatiladi. 130 megavatt quyosh panel. Ha, shunday realizatsiya bo'lgan. Izroman, sani invertoring kuydirdi, холодильник imni. Lekin bizada emas muammo. Bu muammo o'sha davlat kuchlanishi stabil emasligi, liniyalar eskiligi, transformatorlarni yangilash kerak. O'shan agarda to'g'irlansa, yanada yaxshi bo'ladi. Stabilligiga olib keladi. Va bu ham invertorlarga нагрузка tushirish bilan birgalikda transformatorlarni o'ziga нагрузка tushiryapti. Mutaxassis yetishmayapti lekin. Bu hozir issiqlik nasos ham yangilik. Xuddi 23-yilda bizga gibrid invertorlar kirib kelgandek, hozir issiqlik nasosda mutaxassis yetishmayapti. O'zi 5 yoki bo'lmasa 3 kilovat soatga mos issiqlik energiyasini chiqarib beradi. Bu nasoslarimiz biza O'zbekiston sharoitiga juda to'g'ri keladi. Rossiya emas, Sibir emas, ko'chamiz -35 bo'lib yotgani yo'q. Teshik uyni isitib bo'lmaydi. Hamma joyidan sovuq kirib yotgan bo'lsa, unga qanaqa nima qo'ysangiz ham effekti past bo'ladi. Faqat boylar uchunmi yoki hamma qilishi mumkinmi? Manimcha, hozir puli bor odam qilsa kerak. Puli bor odam. Zero karbon deganimiz bu davlatdan energiya olmaydi. Elektr energiyani 1000 so'mga sotib olishni to'xtatsa nima bo'ladi? Mayli, elektr energiyani mani fikrim, agarda 1000 so'mdan sotib olmasa, Zero karbon real yoki fake? 100% real. O'zimiz bahordan boshlaymiz, zero karbon kirib ketamiz. Biza bahorda yozi bilan, kuzi bilan bitta qishda qiynalamiz, davlatni qo'shamiz ozgina. 2026 yil prioritetlari. Mana shu zero karbonni rivojlantirish, issiqlik nasoslarini yanada odamlarga ko'proq tushuntirish, olib kelish, yashil energiya o'zimiz sohamiz yaxshi ko'radigan. Gibrid tizim, energiya saqlash tizimi. Gibrid birinchi o'rinda, manimcha, gibrid rivojlansa kerak. Yashil energiya o'zini oqlayaptimi? Kecha qanday xatolarga yo'l qo'ydik, bugun qanday yutuqlarga egamiz va kelajakda nimalarga tayyor turishimiz kerak? Yutuqlarimizni xohlagancha maqtashimiz mumkin, lekin biz qilayotgan xatolar va bizni nima kutayotgani haqida alohida tahlil qilishimiz zarur. Hozirgi paytda quyosh energetikasi bo'yicha yoki yashil energiya bo'yicha kimdir o'zini oqlaydi deydi, kimdir hali vaqtli deydi, bitta odamlar faqat biznes hech qanday oqlamaydi degan fikrda. Bugun biz shunchaki hissiyotlarga yoki reklamaga bog'langan holatda emas, aniq raqamlar, faktlar nuqtai nazaridan buni tahlil qilishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, do'stlar, men Zoir Kenjayev, PhD dotsent. Bugun biz podkastdamiz va podkastda Powersun asoschisi Sherzod aka bilan birgalikda quyosh energetikasi bozorini tahlil qilamiz va 2025 yilga qaysidir ma'noda xulosa qilamiz va 2026 yilga tayyorgarlik mavzusida gaplashamiz. Sherzod aka, charchamayapsizmi? Xush Assalomu kelibsiz. alaykum, hammaga assalomu alaykum. Sherzod aka, shu o'rinda biz tezda maqsadga o'tsak. Quyosh energetikasi, yashil energetika respublikamizda rivojlanyapti. Yildan yilga rivojlanish bo'lyapti. Hozirda biz 5 gigavatga yaqin quyosh fotoelektrik stansiya, shamol elektr stansiyalarini o'rnatdik va energiya generatsiyalarimiz ham anchagina oshdi va 20% dan oshdi deb Energetika vazirligini o'zi hisobot beryapti va aholiga o'sha subsidiya, ya'ni elektr energiyani sotganidan to'langan mablag' ham, adashmasam, 153 milliard so'mdan oshib ketgan. Bu yaxshi, albatta. Lekin biz faqat maqtanishdan emas, keling, aniqroq tahlil qilishga o'taylik. Siz Powersun kompaniyasi 2025 yilda ancha shovqin soldi. Ko'p ishlarni qildi va qilib kelyapti. Bu Powersun kompaniyasining maqsadi nima? Va siz bozorga nima yechimlarni taqdim eta olyapsiz? Albatta, bu bizani birinchi o'rinda sevimli ishimiz. O'zimiz yaxshi ko'rib ishlaydigan ishimiz. Har bitta odam o'zini ishini yaxshi ko'rib ishlasa, rivojlanish bo'ladi. Kechasi ham uxlamasdan ishlaydi. Shunaqa, kechasi ham shu o'qib chiqamiz, ko'rib chiqamiz, soat 3gacha kerak bo'lsa, ko'ramiz, o'qiymiz, qiziqamiz, sevamiz. Maqsadimiz shuki, bu birinchi o'rinda. O'zimizni sevimli ishimiz. Ikkinchi o'rinda davlat dasturi bo'lib turibdi. O'zingiz bilasiz, bizaga, energetika. tadbirkorlarga yaxshi qulayliklar bo'ldi. Keyin nima, yashil energiya, ya'ni o'zimizni atrof muhitga foydamiz tegib turibdi. Faqatgina o'zimiz emas, faqatgina davlat dasturi emas, balki yana shu birinchi o'rinda hozir yashil energiya, bu atrof muhitga foydasi, katta foydasi bor. Albatta, foyda ko'rish ham bor o'zingizda. Usiz bo'lmaydi, albatta, manfaatsiz harakat bo'lmaydi. To'g'ri. Powersun kompaniyasi aynan 2025-yilda qanday yechimlarni taqdim etdi bozorga? Powersun endi birinchi o'rinda biza hozir дистрибьюторство da yaxshimiz. Дистрибьюторство, ya'ni bu Jinko panellari, Longi panellari, Auxol, hamma biladigan tarixi bor AUX konditsionerlarini shu biza eksklyuziv distribyutorimiz invertorlari bo'yicha. Auxol Craft invertorlari. Auxol Craft invertorlari, aynan bizlar o'sha eksklyuziv дистрибьюторство, yaxshigina shartnoma qilganmiz. Uzoq yil davomida kafolat olganmiz. 10 yil kafolat, biladi hamma. O'shanga bizaga ishlab chiqaruvchi turib beryapti. Har yili 5, 6, 7 marta odam jo'natiladi zavoddan, o'rganiladi, biza boramiz. Shuni ustida ishlab, shu дистрибьюторство birinchi o'rinda, shu diler bo'lib, mahsulotni originalini, sifatlisini olib kelib ishlab turibmiz. Solis kompaniyasini gibridlarini ham yaxshi dilerligini olib, yaxshi sotib, ishlatib turibmiz. Qulayliklar bor, zavod tomonidan поддержка bor. Demak, Jinko bilan Longi panellarini rasmiy distribyutorisiz. Auxol Craft on-grid invertorlari, Craft gibrid va Solis gibrid invertorlarini rasmiy distribyutori va dilersiz, to'g'rimi? Shunaqa. Bu quyosh energetikasi liniyasida. Endi hozirgi paytda odamlarga energiya saqlash, zero karbon tizimlari ham qiziq. Bu bo'yicha siz, man bilaman, Powersun yechimlar taqdim etyapti. Albatta, o'zimizda birinchi qisqacha ishlatib hozir biz video oxirida bunga batafsil qaytamiz. Hozir siz qisqacha odamlarga qiziq bo'lishi nima yechim berayotganingizni aytib keting. Video oxirida albatta shu bilan yakunlaymiz. Zero karbon degani nima, hamma ham bilmasa kerak. Ya'ni atrof muhitga hech qanaqa CO2 загрязнение chiqarmasdan, havo, issiqlik, отопление, elektr toki, hammasi mustaqil. Mana shuni biza o'zimizda ishlatdik. Gaz ham olmasdan, tok ham olmasdan, davlatdan ofisimizda ishlatdik. Hozir uyimizga, man o'zimni uyimga qo'yib qo'yganman. Yomon narsa emas, juda foydali. Blackout bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, bu любой paytda yordam beradi. Ishlab chiqarish bo'lsin, xonadon bo'lsin, sovib ketmaydi. Mustaqil bo'lasiz va hech qanaqa o'sha dizel generatorlarni ishlatmasdan, atrof muhitga zarar yetkazmasdan akkumulyator, quyosh panel, yashil energiyani ishlatamiz. Demak, sizda ESS, energiya saqlash tizimlari bo'yicha yechim bor. Har xil kilovatlar uchun. Shunaqa. Kichkina xonadondan boshlab to ishlab chiqarish zonasigacha. Va zero karbon uyni xohlaydiganlar, ya'ni atrof muhitga ekologik toza uy xohlaydiganlar uchun komplekt yechim bor. Xo'p, siz faqat elektr energiya bilan masalani hal qilib bo'lmaydi. Qishda uyni qizdirish ham kerak. Bunga yechimingiz nima? Ana o'sha тепловой nasos yordamga keladi. Тепловой nasos, issiqlik nasosi, bu o'sha atrof muhitda, havodagi bor energiyani, past potensial energiyani biza issiqlikka aylantiramiz. Elektr toki yordamida albatta. Elektr tokini tejaydi. Bu to'g'ridan to'g'ri elektr toki qanaqadir ten qizdirish yordamida yoki gaz yoki o'tin ishlatmaydi. Faqatgina o'sha kompressor, motor deymiz, ishlaydi. Ichidagi pompasi, suv haydaydigan narsasi bor, o'sha narsalariga инверторный bo'ladi hammasi. Ular ham energiya tejovchi bo'ladi va o'sha havodan energiya olish hisobiga отопление, issiq suv ta'minlasak bo'ladi. Elektr котёл ga konkurent sifatida, o'rnak sifatida olib kelyapsiz, o'rnini bosadi deb. Albatta. Shunday a? Gaz котёл ga hali bahslashishiga vaqt bor, lekin elektr котёл dan 3-4 barobar tejamkor hisoblanadi. Gazni aytadigan bo'lsak, to'g'ri, gaz ham pul, elektr tok ham davlatda olsangiz pul. O'sha uchun gaz bilan hozircha o'rnini bosib ketadi deb aytmaymiz, bu noto'g'ri bo'ladi. Lekin agarda quyosh panel qo'yadigan bo'lsak, unda gazingizni ishlatmasangiz ham bo'ladi. Quyosh panelingiz ko'p bo'lsa. Xo'p, kirish qismini gaplashib oldik. Manimcha, ozroq kirishdik. Do'stlar, shu o'rinda sizni o'zingizga bitta savol. Yashil energetika o'zini oqlayaptimi? O'zbekiston to'g'ri yo'ldami? Va bu Qachongacha bizga foyda olib keladi yoki bo'lmasa bu doimiy ketadi va biz hech qachon o'zimizni oqlay olmaymizmi? Albatta, o'z fikringizni yozib qoldiring. Va yana bitta narsa, hozirda issiqlik nasoslari haqida gap ketyapti. Biz video oxirida albatta gaplashamiz. Hozirni o'zida siz o'z fikringizni yozing. Issiqlik nasoslari bu rostdan ham foyda keltiradimi yoki shunchaki biznes marketingimi? Ichkariga o'tadigan bo'lsak, Sherzod aka, O'zbekiston 2023-yilda quyosh energetikasini boshladi. Boshlaganda, ya'ni qaror chiqdida, keng masshtabda boshlandi. Lekin aslida 2000-yillar boshida ham to 90-yillarda ham quyosh panellar bo'yicha ilmiy tadqiqotlar ketib turgan. O'sha 2000-yillar boshlarida BMTni o'zida proyekt qilib quyosh panellari o'rnatildi. Keyin 12-yillarda yana bu avjiga chiqdi va rivojlanib keldi, keldi, keldi. 2023-yildan qaror chiqib, massaviy tarzda buni foydalanishga o'tildi. Tushunarli. Shu o'rinda biz mavzuyimiz ham kecha, bugun va erta. Bizada quyosh energetikasi boshlangan paytda eng ko'p to'siq nimada bo'ldi va hozir ularni qaysidir qismi yechildimi? Endi yechilib kelmoqda. Hammasi bittada tez bo'ladigan jarayon emas deb o'ylayman, chunki глобальный hamma joyga o'rnatish boshlandi bittada. Subsidiya bor davlat tomonidan, o'shanga bir tezlashib ketdi hamma jarayon 23-yilda, bilasiz. Bu qanaqadir joylarda hali tayyor emas joylar, transformatorlar tayyor emas, eski liniyalar tayyor emas bo'ldi. Tarmoqda o'sha kuchlanish muammosi bor, haligacha bor ko'p joylarda. Endi baribir to'g'irlanib kelyapti, ancha yaxshi boshqa nisbatan, boshqa davlatlarga qaraganda. Yonimizda qo'shni davlatlarda, misol, bundan ham ko'proq muammolar bor ekan. Tojikistonda biza mahsulot berib turibmiz, ular ham qiziqib turibdi. Tarmoqda kuchlanish, eski liniya bo'lsa, biza o'sha ortiqcha energiyani orqaga uzatishda muammo bo'ldi. Hozirgacha ham bor. Ya'ni o'sha eski liniyalarni yengillatish kerak, to'g'ri transformatorlar taqsimlash kerakmi? Oxirida, ko'chani oxirida, misol, kuchlanish juda past, ko'chani boshida kuchlanish juda baland. Ana keyin o'sha joyda biza qo'yib turgan invertorlarimiz, fotoelektrik stansiyamiz ishlashiga to'siqligi bor, qiynalyapmiz. Bozor hozirgacha boshlanayotgan bor. paytda, mana o'sha quyosh energetikasi boshlanayotgan paytda bozor qanday shakllandi? Bu tarmoq muammosi masalalarini Tushundim, aytyapman. ha. Bozor shakllanishi qanday bo'ldi? Bozor shakllanishi, mahsulotimiz, xudoga shukur, bizga yaxshi kirib kelib turibdi. Uni muammosi yo'q. Ya'ni o'sha logistika deydi, растаможка deydi, hammasi endi u qiyinchiliklari bo'ladi o'ziga yarasha, usiz bo'lmaydi. Lekin umuman olganda yomon emas, hammasi vaqtida. Sertifikatimiz ozgina qiynaladi, mana shu to'siq bizlar uchun. Sertifikat juda Panelni cho'zilib tekshirish ketyapti. sertifikati. Muvofiqlik Shunaqa, sertifikati. oldin 23, 24da yo'q edi, keyin mana 25dan boshlab sertifikat bo'ldi. Panellarga ham yanada ozgina shu ishni to'xtatadi. Biza sertifikatimiz chiqmaguncha sotolmaymiz mahsulotni, faktura berolmaymiz, dokument berolmaymiz. Mana shu sertifikatni agarda qanaqadir bir yengillashtirish yo'li bo'lsa, juda yaxshi bo'lardi. Tadbirkorlarga ham ish to'xtamasdi, tezroq bo'lardi. O'sha qiyinchiligimiz bor sertifikat bilan. O'rnatish masalasi. 2023, 2024, 2025 10 ballik shkalada odamlarni o'sha o'rnatishga bo'lgan kadrlarni yetarliligi, bilim daraja qanday baholay olasiz? 23, 24, 25. 23da 1 desak bo'ladi. 23da judayam yangilik bo'ldi. Hech kim hali yaxshi tushunmasdi. Tushunadigan odamlarni sanoqli, barmoqda sanasa bo'ladigan mutaxassislarni bilardim. Ular ham 100% tushunmasdi, qanaqa ishlaydi, qanaqa orqaga sotadi elektr tokini, gibrid qanaqa ishlaydi. Haligacha gibridda muammo bor. Agarda 10 balli shkalasiz aytganday bo'lsa, to'g'ri, 1 deb aytamiz bu 23-yilni. 24da biza yomon emas, 4-5 desak bo'ladi уже. 25da yanada odamlar tushunib qoldi. Oddiy aholi ham hozir gibrid qanaqa, ongrid qanaqa, oddiy aholi, usta emas. Panellarni qanaqasini tanlash kerakligini ancha bilib qoldi. O'ziga o'rnatyapti odamlar hozir. Ha, o'sha tushungani bizga yaxshi. Chunki biza to'g'ri mahsulot olib kelsak, odamlar, biladigan odamlar to'g'ri tanlov qilib, yaxshi mahsulot oladi. Bizga yaxshi. Albatta, xalqning fikrlash tizimi ham o'zgardi. 2023-yildagi 24, 25-yilda yildan yilga yaxshilandi. Bizada bitta narsa bor, yangilikdan qo'rqamiz. Yangilikni qabul qilish qiyin bo'ladi va u yangilikni qanday taqdim etilishi masalasi ham muhim. U yerda endi ayrim joylarda o'sha o'z energiyangni yashil energiya bilan qoplaysan degan ma'noda o'rnatishga da'vat qilishlar ham bo'ldi. Bu xalqda minus fikrni olib keldi. Va o'sha paytda ish boshlanganida, masalan, 2023-yilda biz ham shu sohada yurgan odam bo'lganimiz bilan kelgan narsalar yangilik bo'lgan bizaga. Oldin bitta ikkita invertorni bilardik, bitta ikkita panel bilardik. Birdan yangi yangi invertorlar kirib keldi, birdan yangi yangi panellar kirib keldi. Oldin ikkita, uchta panel установка qilib yurilgan bo'lsa, birdaniga katta объем ga o'tib ketib olindi. Birdan bu yerda bozor tayyor emas edi. Bozor tayyor emas edi. Bularni keng, mana shuncha katta masshtabni butun O'zbekiston bo'ylab tarqatish va uni to'g'ri o'rnatish uchun. Va shuning uchun ham 2023-yilda erkin qo'yib berildi hammaga, keling, o'rnatinglar. Xato kamchiliklar bo'lsa, keyin to'g'rilaymiz. Bu har qanday sohani rivojlanishida bo'ladigan narsa. Ya'ni boshida o'sha nima deydi? Yosh bola ham yiqilib yurishni o'rganadi-ku. Да, shunday. Shunaqa bo'ldi. Ketdi va mana keyin shu liniyada biz videolar qildik. Hamma, ko'pchilik video qildi, tushuntirib, tushuntirib, tushuntirib. Hozirda ancha saviya shakllandi. O'sha 2025-yilni o'zida, yil boshidan hozirgacha qaraydigan bo'lsak, hozirni o'zida ham odamlar уже ancha shakllandi. Yangi invertorlar tushunyapti, nima ekanini tushunyapti, qanday установка qilish va o'rnatib foyda ko'rish mexanizmiga o'tganidan keyin bu yog'i qizib ketdi. Jismoniy shaxslar o'rnatib 1000 so'mdan subsidiya olyapti. Yuridik shaxslar o'zini energiya ehtiyojini qoplab, qolganini sotyapti. Bu albatta yaxshi. Va bu liniyani davom etishi. Вот oldin quyosh panel bilan o'zi bo'ladigan bo'lsa, quyosh panellar on-grid tizimida oddiy. Hozir on-grid tizim, gibrid tizimlarga o'tib ketildi va bozor shakllanyapti. Sizda hozirda statistika bormi? Bir yil davomida qancha объем da O'zbekistonga mahsulot yetkazib bera oldingiz? Ya, statistika bo'yicha keladigan bo'lsak, statistika Auxol Craft invertorlarimizni, hamma biladigan invertorlarimizni 68 megavatt biza bemalol mana hozir sotibmiz. Ya'ni shu hammasi bizada ishlab turibdi O'zbekistonda. Hamma joyida, hammasi joyida. Jinko panellarga keladigan bo'lsak, Jinko panellardan 86 megavatt, Longi panel, 25-yilga statistika bu. Longi panellardan 12 megavatt, umumiy yana boshqa panellar ham sotilgan va umumiy bizada 130 megavatt banda statistika mana ko'rsatyapti. 130 megavatt quyosh panel. Ha, shunday realizatsiya bo'lgan va o'sha hammasi joyida ishlab turibdi. Garantiyalari bo'yicha hammasi javob beriladi. Так, тепловой насос ga keladigan bo'lsak, 6,6 megavatt. Yaxshi, bu ham ko'p hali, lekin anavi Hozir yangi shuni o'zida 606 megavatt sotgansiz. Sotib, hali hammasini ulgurmadik, omborxonada bor. Shuncha mahsulot kirgizganmiz ekan. 25 ta Xorazm viloyatiga 505 megavatt kirgizibmiz. Ikkita u yoqda Xorazmda, Toshkentda, ikkitasi omborxonamizda yukimiz bor. Litiyda 8 megavatt. Litiy akkumulyatorlarni Litiy, gapiryapsiz. Железо, fosfat bizadagi o'sha hamma biladigan akkumulyatorlarda 808, 25-yilni o'zida. Umumiy Yo'q, bu ancha katta ko'rsatkich, Sherzod aka. Hozir siz butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beryapsiz. Shunday. Importyormiz, birinchi mahsulot shu yetkazish bilan Birinchi qo'l. shug'ullanamiz. Birinchi qo'l, dilermiz. Sotish va o'rnatib berish ham bor sizda. Sotib Hammasini va o'rnatib berish ham berasiz. bor. Chunki mutaxassislar yaxshi tushunmaydiganlar bizani hozir yangi kelib turgan mahsulotlarni baribir biza o'zimiz o'rnatib berganimiz yaxshi. Bizadan zavodda odamlar keladi, yordam beradi, bizaga qaytaga osonroq bo'lib ketadi. Tezlashib Sotdim ketadi. yog'i bilan o'zing shug'ullan degan yaxshi emas. Yo, shunaqa. Bilishim bo'yicha qo'shni davlatlarga ham mahsulot chiqaryapsiz. Qo'shni davlatlarda Tojikiston, chunki ularda elektr tarmog'ida uzilish bo'lgani uchun ular ko'proq gibrid va akkumulyator litiy, o'sha bizani litiylarni oladilar. Yaxshi ko'radilar. Yaqinda o'zimiz ham Power Sun u yoqdan ochamiz, xudo xohlasa. Ha, Tojikistonda nima ochmoqchisiz? Qulaylik bo'lishi uchun tojikistonlik bizani xaridorlarimiz bor. O'zi doimiy kelib ishlaydigan, tez-tez ishlaydigan. Ularga qulaylik bo'lishi uchun u yoqdan o'zidan sharoit qilib bermoqchimiz. Tojikistondan tashqari Qirg'izistonda ham bor ofisimiz. Qirg'izistonda megavatt hozir katta loyiha bor. 250 megavatt qurilishi kerak. Bu investori xitoylik bo'ladi. Xitoylik bilan sekin bo'layapti, lekin bu polni yarmidan ko'pi bo'ldi. Ya'ni o'sha dokumentatsiyasi boshqa Qirg'izistonda ham lokatsiya Qirg'izistonda ham bor. O'sha gap, O'zbekiston birinchi bo'lib. Qo'rqmasdan yashil energiyaga kirdi, o'zini isbotladi Qo'shni va davlatlar hozir qiziq. Butun O'rta Osiyo davlatlariga lokomotiv vazifasini bajarib beryapti. O'rnak bo'lib. O'rnak bo'lib. Shunaqa. Va siz ham shu o'rinda ishlayapsiz, shu bilan ham O'zbekistonga yechim beryapsiz, ham Tojikiston, Qirg'izistonga shu liniyada yechimlarni taqdim etyapsiz. Xuddi shunday. Bu judayam yaxshi, qo'shni davlatlar bilan ham hamkorlikda ishlashimiz kerak va mana o'sha bizada ham o'quv markazi borku, quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha malaka oshirish kursi, bemalol kelsanglar bo'ladi. O'sha yerga ham nafaqat O'zbekistondan, o'sha qo'shni davlatlardan, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'izistondan kelishadi. Ayniqsa Tojikistondan juda ko'p keladi. Qiziqib kelishadi, qo'limizdan kelgancha o'rgatamiz. Xo'p, endi bu statistikalar yaxshi. Sizlar tinglovchilar, yozib qoldiring, siz Powersundan mahsulot olganmisiz va nima olgansiz? Va olganingizda narxini yaxshi qilib berishganmi, o'rnatishda sifatli o'rnatishganmi? Albatta bu biz uchun qiziq, albatta. Muammo bo'lsa, xafa bo'lmaysiz, o'ziga aytamiz. Ochiq, bemalol. Xo'p, distributsiya masalasi. Bozorda hamma panel sotadi, hamma invertor sotadi. Sizga nima kerak o'sha ikkita Jinko va Longi panelni rasmiy distributsiyasini olish, Auxol invertorni rasmiy distributsiyasini olish. Shunchaki olib berib sotaversangiz bo'lmaydimi yoki sizni ulardan nima ustunligingiz borki, odamlar sizni tanlashi kerak yoki tanlashyapti? Endi yaxshi mahsulotni olaman degan odam birinchi o'rinda dilerdan oladi. Katta количество da oladigan ham, ko'proq olaman desa, diler kim deydi. Dilerdan olsagina mahsulotni ertaga garantiyasiga turib beradigan uni ishlab chiqaruvchisi bor. Albatta dilerdan olgan qog'ozlarni ko'rsatsa, o'sha narsa bizani shu narsaga o'ndadiki, to'g'ri ishlasak, yaxshi объем qilsak, bizaga дилерство bersa, дистрибьюторство bersa, o'sha Jinko, Longi hamma yaxshi ko'radigan panel, shu mahsulotni to'g'ri, sifatli, garantiyalarni yozib berib sotsak bo'ladi ekan degan fikr bo'lgan oldindan va o'shanga harakat qilganmiz. Ya'ni katta megavat o'rnatadiganlar qo'rqmasdan katta объем sizga chiqishi mumkin. Qolgan o'rtadagi olib sotadiganlardan ko'ra sizda birinchi qo'l va rasmiy distributsiya bor, kafolati bor. Ha, Shuni lekin xohlayapsiz. Lekin har bir joyini aytib o'tamiz, o'zi ishlab chiqarishi bor katta korxonalar o'ziga quyosh paneli qo'yaman deb Xitoyni o'zidan olib kelyapti. Bu xato, chunki u yoqdan zavoddan olib qo'ymayaptida, ya'ni treyderdan olyapti. Treyder degani o'sha zavoddan olib sotadigan bo'lishi mumkin, ichki bozorda o'tirgan bir sotuvchi bo'lishi mumkin. Original, original emasligini bilmasligi mumkin. Shuni olib kelib qo'yib, ozgina noto'g'ri qilib qo'yapti. Birinchidan, narxini solishtirganda qarasa, O'zbekistonda narxi arzon ham chiqyapti. Ikkinchidan, uni dokumentatsiyasi, sertifikati ko'p bizada bo'lib turibdiki, o'zlari keyin "Man bekor olib kelibman ekan. Boshidan bilganda sizni olardim. Bilmaganmiz biza diler borligini, haqiqiy mana shunaqa panelni" deb haligacha, lekin yaqingacha man eshitdim shunaqa noto'g'ri ish qilib yurgan odamlar. Endi tanlov har kim o'zida, lekin oldin shunday bo'ldida, bozor shakllanishida hamma yer har xil bo'lib ketdi. Shunaqa. Shu to'xta, o'rtadagilardan ko'ra o'zim olib kelganim ishonchliroq degan fikr tushuncha bo'lgan. Hosillandi, shakllandi. Hozirgacha borda o'sha odamlarda. noto'g'ri bo'lib turibdi. Hozirgacha odamlarda shunaqa tushuncha bor. Man baribir Xitoy bilan ishlayman. Xitoyda tanishim bor, manga panel jo'natyapti deydi. Qarayapman, u panel birinchidan 550 vatt, уже bizada aktual Eski. bo'lmagan eski panel birinchidan, ikkinchidan, u panelni qayerdan olganidan bilmaydi, qanaqa garantiya bo'ladi. Garantiyasi o'sha olib jo'natayotgan xitoylik o'zini tanishi qanaqadir. Bu yoqqa keldi, уже kafolat bu yoqda Va o'zida qoladi. Va qimmat kirib keldi. Mana shu joyi noto'g'ri bo'ldi. Xo'p, bozor shakllanishida qaysi segment hozir juda aktiv va siz qaysi segment bilan ko'proq ishlaysiz? Segment deganda bu o'rta segmentimiz bor. Nima? Бюджетный. Aholi o'ziga o'rnatadigani bor. Вот B2B sektoringiz B2B, bor. bizada B2B. B2B ga asosiy urg'uni beryapsiz. Albatta, boshidan B2B bo'lgan o'zi. Asosiy maqsadimiz shu mahsulotni importyor bo'lgandan keyin olib kelib B2B ga tarqatasiz, sotuvchi tarqatamiz. kompaniyalarga, Sotuvchi o'rnatuvchilarga kompaniyalar sotasiz. bizadan oladi, o'rnatadigan kompaniyalar o'rnatib beradi. Склад sharoit qilib berganmiz, количество da sotamiz. Bitta agar uyiga 20 kilovat o'rnatmoqchi bo'lsa, unga nima deysiz? Man siz bilan ishlamayman Yo'q deysiz. demaymiz, yo'q. Bizada komanda bor, yana yonimizda ishlaydigan bolalar o'rnatib beradi. Muammosiz 20 kilovat, 50 kilovat. B2C, B2B sektorda hammasi B2C'dan bor. ishlayverasiz. Ha. Birinchi o'rinda B2B bizani xaridorlarimiz va. B2C bilan ham ishlaymiz. Odamlarda fikrlar qanday? Negativ emasmi bu quyosh paneliga yoki ancha yaxshilanganmi? Yo'q, hozir уже yaxshilan. Boshida shunaqa negativ bo'ldi. Majburladi dedi, boshqa dedi, lekin hozir ko'rdi ishlashini, o'zi kelib, o'zi qo'ydiryapti. Xo'p. Toza miyaga gapiradigan bo'lsak, quyosh panellarini o'rnatish birinchidan o'zini oqlaydimi? Va 100%. sizni taxminingiz bo'yicha jismoniy shaxsga, yuridikka qancha vaqtda oqlaydi? Hisob kitoblar yurityapsizlarmi 100 bu marta bo'yicha? hisobladik, o'zingiz ham hisoblab bergansiz. Bu hozirgi tariflardan olib hisoblaydigan bo'lsak, tarifimiz endi hozir 650 so'm jismoniy uchun, adashmasam, to'g'rimi? 600 so'm. 600 so'm, 600 so'm. Sotib olish 1000 so'm. 900 so'm, 1000 so'm bu yuridik shaxslar uchun. 3 yil uzog'i. 3 yil. Jismoniyga ham, yuridikka ham 3 yilda o'zini qoplaydi. Xo'p, gibrid tizimchi? Energiya saqlash tizimlari bilan qo'ysa, akkumulyator bilan qo'ysa. Gibrid tizim bu o'zini oqlasin, tezroq pulini chiqarsin degan maqsadda qo'yilmaydi birinchi o'rinda. Bu komfort. Ya'ni siz bitta mashinani, misolda aytaman, mashina Spark olishingiz mumkin yoki Malibu olishingiz mumkin. Nega Malibu olasiz? Chunki sizga komfort. Sizga maza qilib mashina haydab Yoki yurishga Zeekr komfort. 007. Ya, yoki 001. Sparkdan borasiz, boradigan joyingizga, Malibudan borasiz. Komfort. Ya'ni sizni uyingizda komfort deganda nima nazarda tutiladi? Tarmoqda uzilish bo'lsa, siz uyingizda shag'am yoqib o'tirmoqchi bo'lmasangiz, siz gibrid tanlaysiz. Gibrid bu o'zini oqlaydi, uzoq muddatda oqlaydi, chunki siz akkumulyator ko'proq olishingiz mumkin. Kimdir kamroq oladi. Uni hisoblash qiyin. Kimga qanaqa, nima maqsadda kerakligidan hisob kitob qilib hisoblab berishimiz mumkin. Lekin bu birinchi o'rinda o'sha komfortli, uyingizda chiroq o'chgandan yongandan bilmaysiz. Mana shu. Shu to'g'ri aytyapsiz. Shu joyda qisqacha tushuntirib ketamiz. Demak, on grid tizim bu markaziy tarmoq o'chgan paytda o'chadi. Siz quyoshdan energiya ololmaysiz. Shuning uchun on grid tizimda asosiy yo'nalish bu davlat toki bor paytda ishlatib, davlatga maksimal energiya sotish. O'z Va tejash. ehtiyojini to'ldirib, energiyani tejab, qishki, yozgi расход ni kamaytirish natijasida ko'proq sotish. Gibrid tizim qayerlarga qo'yiladi? Bu sizda doimiy elektr energiya bo'lib turishi kerak bo'lgan joylar. Masalan, aptekalar, kasalxonalar, operatsiya bo'ladigan joylar yoki ishlab chiqarish zavodlari tok o'chishi bo'lishi mumkin bo'lgan holatda tezda qo'shib ketish uchun mana generator qo'yiladi qayerlardadir. O'shani o'rniga birga bir yechim sifatida beriladi yoki chekka hududlarimiz bor, elektrda uzilishlar ko'p bo'ladigan hududlar bor yoki markaziy tarmoq yetib bormagan hududlar bo'lishi mumkin. Ana shular uchun, masalan, cho'l hududlari, tog'li hududlarimiz, u yerlarda gibrid tizim eng zo'r yechim Va hisoblanadi. u ham tok sotadi. Mana shu Albatta, joyini gibrid ayting, ko'p tizimda odam bilmaydi ekan, gibrid tok sotmaydi Yo, deb gibrid invertorlar tok sotadi. Endi on grid invertor to'g'ridan to'g'ri sotishga mo'ljallangan. Gibrid invertorda bu akkumulyatorni zaryadlab, to'ldirib, undan keyin shu liniyaga o'tib ketadi. O'sha yerda gibrid invertorda liniyada biz yaqinda video qildik energiya saqlash tizimlari bo'yicha. Вот Powersun kompaniyasi hozir O'zbekistonda birinchilardan bo'lib katta quvvatli energiya saqlash tizimlarini O'zbekistonga olib kirdi. Tayyor yashiklar, unda 100 kilovat soatlik, 215, 261 kilovat soatlik energiya saqlash tizimlari bor. Bor, ha. Bularning narxi ancha katta, qimmat. Shunaqa bitta Bu mashina, qayerlarga kvartira. tavsiya etiladi va o'zini oqlaydimi? Va generator o'rniga yechim sifatida berish mumkinmi? Ha, endi biza bo'lgan keysni aytaman. Bizada xaridor keldida, manda dedi, ishlab chiqarish bor. Lazer bilan metallga naqsh qilar ekan, lazer bilan yana nimadirlarni qilar ekan. Bitta свет o'chib yonganda, viloyatda ekan, programmadan chiqib ketar ekan. Oxiriga kelib qolgan paytida свет o'chib yonar ekan. Bitta o'sha list hammasi brak. Ya'ni ishlab chiqarishi bor odam, shu listni puli yoki yana bir pechenye chiqaradigan odamlar bor ekan, konveyerda o'sha chiqib turar ekan, pishib o'tib ketadigan mahsuloti свет o'chib yonganda brakka chiqib ketar ekan. Shularga juda qulay. Zavodda ishlab chiqarishi bor odamda liniyada, производство da ishlab turgan narsasi tarmoq o'chganda programmadan chiqsa, brakka chiqib ketadigan bo'lsa, shuni hisob kitobini olish kerak. Man necha pul zarar ko'ryapman har o'chib yonganida. Generatorni bilasiz, 15 sekunddan keyin qo'shilib ketadi. Turiga qarab. Turiga qarab, ha. O'rtacha o'zini o'zi birinchi tarmoq o'chgandan keyin komanda boradi, keyin yonadi, ozgina прогрев bo'lishi kerak, motori ishlashi kerak, keyin qo'shib yuboradi. U degani uzilish degani. 10 sekund, 5 sekund uzilish bo'lsa ishlab chiqarishida, bunga o'sha yechim. Buni biza 10 millisekund, 20 millisekundda yonadigan o'sha gibrid tizimimiz bor. Va sizda Solis gibrid invertorlar bilan. Ha, UPS deb aytsak ham bo'ladi, UPS qilib ishlatsak ham bo'ladi buni. Endi UPS bor, onlayn degani 0 millisekund. Bizada 0 millisekund UPS, bu endi juda Yo'q, u double versiyadagi UPSlarni o'zini ishlatiladigan joyi joyi bor, hamma joyda ishlatilmaydi. U kichkina bir bizani оборудование sezmaydi ham 10 millisekundni. O'chib yonganini bilmaydi ham, ishlab turaveradi hamma narsa. Agarda med texnika bo'lsa, siz aytgandek, чувствительный qanaqadir server priborlar bo'lsa, to'g'ri, unaqa yechim ham bor. Onlayn UPS deydi yoki onlayn invertorimiz ham bor. Onlayn invertor ham qo'yib bersak bo'ladi. Mahsulot o'sha ishlatilgan narsa o'chib sezilmasligi uchun. Mana shu narsa bizga qulaylik beradi, o'sha ishlab chiqarishimizda brakka chiqib ketmasligiga mahsulotni va o'shalarni oqlaydigan bo'lsa, hisob kitobini olib, buxgalteriya qilib, keyin kelib bizada mahsulot sotib olsa, biz o'rnatib berishimiz mumkin. Tayyor yechim. O'zini o'zi oqlaydi, ko'p yillar ishlaydi, tez buziladigan narsa emas. Kafolat qancha? Kafolati 10 yil beramiz o'sha именно katta shkafdagilarga. Ularni sikli ko'p. 100 kilovatdan kattalarga. Sikli o'sha joyida man o'zim ham qo'shimcha qilib ketay, 8000 sikl. Man ko'rdim, o'sha o'zida ham yozilgan, pasportida, datasheetda ham 8000 sikl. Man Xitoyga borib kelganda, Kanton Fairga borganimizda ko'ruvdim. 8000 sikl. O, O'zbekistonga qachon borar ekan bular deb, bundan 2 oy oldin edi. Shundan 2 oy oldin ko'rib kelgandik. Вот mana O'zbekistonga keldi. Bizda O'zbekistonda hozirda dunyodagi eng oxirgi texnologiyalar kirib kelyapti. Masalan, bundan 3-4 yil oldin biz YouTube'da ko'rishimiz mumkin edi ko'p narsani. Yoki internetdan ko'rishimiz mumkin edi, yoki borsak ko'rardik. Hozir Ko'rgazmada o'sha kecha ko'rganingiz bugun O'zbekistonda turibdi-da. Bu ham yaxshi narsa. Siz tavakkal qilib olib keldingiz. Tavakkal. Odamlar qiziqsa, kerak bo'lsa, albatta olishadi. Bu liniya baribir ketyapti. On-grid tizim 1000 so'mni sotib olish, bu abadiy emas baribir ham. Va bu vaqti o'tishi bilan cheklanadi. Balki bu 2030-yilda to'xtar, balki undan keyin to'xtar. Bu aniq emas. Bu subsidiya o'z nomi bilan. Va bu yoqda energiya saqlash tizimlari. Sababi hozirda mana yaqinda vazirni o'zi ham aytdi, gaz berish, uyni qizdirish va ovqat tayyorlash uchun gaz berilmaydi. Nima qilish kerak u holatda? Albatta elektrga o'tiladi. Bizani qishlog'imizda ham 10 yildan oshdi elektrning yo'q ekan, na, gazning yo'q ekanligiga. Kotellarni kesib sotib yuborganmiz temirlarini. U yoqda bir qishda 8 tonna ko'mir yoqiladi. O'tin yoqiladi. Bir тележка o'tin yoqiladi. Bu kunda kechda ko'mir yoqish kerak, qora botib. Вот mana shu holatlarda Теплонасос qo'yib berish kerak shu ekan sizga. holatlarda yechim energiya saqlash tizimi va issiqlik Issiqlik nasosi nasosini sizga bu yoqqa qo'yib berishimiz kerak. Да, komplekt yo'q. Bu bir man misolimda aytyapman. Bunday hududlar kam emas va kelajak baribir shu liniyaga o'tadi, energiya saqlash tizimiga. Va o'sha sizdagi ESS shkaflarda ular ko'rsatdik. Bizni kanalimizda turibdi video, ko'rsanglar bo'ladi. Invertorni tashqarida qo'yib ham ishlatilyapti va ichkarida ham invertorga joy qo'yib ketilgan. Ya'ni komplekt holatda Ichida agar joyi bor. xohlashsa, invertor bilan birga komplekt holatda ham qilinishi mumkin. Shunaqa. Va Quyosh panel ulanmaydigan invertor bo'ladi ichida. Toza UPS bo'lib Tashqarida ishlaydi. quyosh panel bilan. Ya'ni Tashqarida ikki xil quyosh maqsad panel. qilishingiz mumkin. Birinchisi, quyosh panelni o'rnatib, quyosh panelidan energiya olib ham foydalanasiz, Shunaqa. ham akkumulyatorni to'ldirasiz, kechasi akkumulyatordan energiya olaverasiz. Kerak paytda yoki bulutli kunda. Ikkinchi versiyasi bor, как UPS li versiyada, ya'ni siz akkumulyatorni faqat davlatdan to'ldirasiz. Davlat tokidan to'ldirasiz. Bu bizaga kelajakda kerak. Balki nimalarni, ma'ruzalarni eshitgan bo'lsanglar kerak, o'sha murojaatnomalarda vazirni, nima, energetika vazirini o'zi ham aytib o'tdi, bizda soatboy rejimga o'tilyapti. Ana o'shanda kerak bo'ladi. Soatboy rejimda ertalabki tig'iz davr bo'ladi, 7 dan 9 gacha, kechki tig'iz davr bo'ladi, 6 dan 9 gachami, 8 gacha adashmasam. U yerda narx qimmat bo'ladi. Kechki tarif, kunduzgi Kechki tarif. tarif arzon bo'ladi, kunduzgi tarif o'rtacha bo'ladi. Shunaqa. O'sha paytda siz arzon tarif paytida elektrni olib zaryadga saqlaysiz. Yevropa shunday qilyapti Pik hozir. paytda sotasiz. Da, bu bizda aytyapman, oxirgi texnologiyalar va siz Yevropa standartiga moslashishingiz. Imkoniyati bo'ladi. Aynan biz olib kelgan Amerikada- modelimiz o'sha Yevropada ishlatiladigan modellar, ya'ni o'sha Yevropada shuni invertor, quyosh invertorsiz, ichida преобразователь bilan joy tashlab ketganmiz dedik-ku. Hamma narsasi tayyor turibdi. O'shani qo'ysa, Yevropadagidek kechki tarifdan zaryadlab, kunduzi o'sha akkumulyatorni qimmat paytida, kunduzi tarif qimmat bo'ladi. O'shanda akkumulyatordan olib o'tiradi ekan Yevropadagilar. Kechqurun yana zaryadlab to'ldirib qo'yadi ekan. Qimmat paytida akkumulyatordan oladi, arzon paytida akkumulyatorni kechqurun to'ldirib qo'yadi. Bo'ldi, man hayron qoldim, nega bunaqa, nima uchun kerak bu desam, ular aytdiki, biza shu kechki tarifdan to'ldirib olamizda, kunduzi qimmat paytida shuni ishlatamiz, o'shani эконом qilamiz deydi. Bu mana bizada O'zbekistonda sanoat obyektlari bor. Birinchi tarif guruhiga kiradi. Ularda bu yo'lga qo'yilgan 2024-yildan boshlab kunduzgi tarif, tungi tarif degan narsa bor. Mana sizga yechim. Akkumulyatorni to'ldirasiz. Pik davrda akkumulyatordan energiyangizdan foydalanasiz. Tungi yarim tarifda siz akkumulyatoringizni to'ldirib qo'yasiz. Bu ham o'z oldiga alohida narsa va kattaroq segmentda ko'proq summali ishlarda Bu bo'ladi. nima degani? Tarmog'i joyida Yevropani. O'chib yonish yo'q. Tarmoq ishlanishi joyida. Lekin akkumulyator olyapti. Aynan o'sha akkumulyator bizga kelgan. Maqsad kechki tarif, kunduzgi tarifda эконом qilish. Kechki tarifda zaryad qilib, agarda tarmoq zo'r bo'lib ketsa ham, akkumulyator aktual bo'ladi degani shu. Akkumulyator aktual bo'lishi baribir kelajakda Yevropani biza ketidan boryapmiz. Ular shundan o'tdimi, bizlar ham shundan o'tamiz. Ularda tarmoqda uzilish yo'q, ularning tarmog'i joyida, misol endi hamma joyida emas, lekin asosan ularda hammasi joyida. Muammo nimada? Tarmoq o'chishida emas, muammo kechki tarif arzon, kunduz tarif qimmat. Demak, kunduzi biza akkumulyatordan ishlatishimiz kerak. Akkumulyator aktual bo'laveradi. Ayniqsa biz pul hisob kitobiga juda pishiqmiz. Buni vaqt o'tishi bilan tushunasiz. Sababi O'zbekiston onlayn bozor tizimiga o'tyapti. Bu yerda onlayn savdo shakllanadi. Bozor regulyatori. Aynan bozor regulyatorida bu bo'yicha protsessga o'tiladi. Onlayn holatda soatboy rejimlar. Bu 2030-yilgacha ishga tushadi O'zbekistonda. Sekinlik O'sha bilan. Bozor regulyatori 2026-yilda уже birinchi etaplar boshlanadi va bu bo'yicha ko'p gaplashish mumkin. Bu kanalimizda bor, bu bo'yicha alohida gaplashganmiz. Shuning uchun ko'p bosh qotirmaymiz, lekin bu kelajak deb bir yil oldin aytayotgandik, hozir bugun bo'lyapti. Bugun gaplashib o'tirganmiz, ertaga kech ham qolib ketishimiz mumkin. Tizimdan Tezlashib ketyapti. Jarayon Hamma narsa ancha juda tez bo'lib tezlashyapti. ketyapti. Jarayon tezlashishi bilan birgalikda xatoliklar ham ko'payadi. Busiz bo'lmaydi. Busiz bo'lmaydi. Hozirgi paytda sizda qiynayotgan muammo nima? Quyosh panel, invertor, gibrid tizimlarni tarmoqqa integratsiya qilish, sotish, o'rnatish masalalarida. Mana bitta misol, mani o'zimni uyim uchastkamda quyosh panelim bor, zero karbon qilganman. Qish oyida baribir yetmaydi manga quyosh, baribir davlat tarmog'idan ishlataman. O'sha paytda man davlat tarmog'iga ortiqcha energiyani sotolmayapman yoki u tarmoqni ishlatolmayapman. Mana misol, o'zingiz ham Sabab bilasiz. nimada? Sabab tarmoqni, ya'ni uchta faza kelgan bo'lsa, faza kuchlanish past deymiz. Mana shu narsa, kuchlanish juda past. Mana o'sha narsadan qiynalamiz. Bu faqat mani uyimda emas, bu tosh oblast bo'lgani bilan hali mana bu yerda, u viloyatlarda-ku undan ham juda achinarli ahvolda o'sha tarmoqda. Keyin bizada muammo bo'lyapti. Xaridor, bizdan sotib olgan odam aytyapti: "Man hech nimani bilmayman. Mani unisi bilan ishim yo'q, man tushunmayman. Man sendan sotib oldimmi, sanga buyurtma berdim, pul tushirdim, boshqa qildim. Manga ishlatib ber. Bu ishlamasa manga nimaga kerak?" Qani endi siz u odamga tushuntirib ko'ring. U kuchlanish past, 100 volt. 100 voltga man elektr tarmog'iga qanaqa qilib mani invertorim tok sotadi? Ishlamaydi u birinchidan, 100 voltda ishlamaydi. Bu nostandart. Bu eng qiyin, aholiga tushuntirib bo'lmaydi. U elektrikani tushunmaydigan odam. Bu qishni muammosi. Yozda teskari bo'ladi muammo. Yozda teskari bo'ladi, ha, yozda, bahorda teskari bo'ladi, kuchlanish ko'tarilib ketadi. Yozda yana pasayadi, chillada pasayadi. Chunki konditsioner ishlatadi, hamma yana pasayib ketadi. Lekin o'sha chillagacha bo'lgan davrda 280, 300 volt keladi. Keyin manga aytadi: "Invertoring, deydi, ochib ber." Kafolati nima bo'ladi? Kuyadi-yu. San uydagi xonadonda turgan narsalar 300 voltda ishlasa, kuyishi mumkin. Televizor. Keyin bizaga murojaat qiladi, san invertoring qo'ygandan keyin invertor nima qiladi? 300 kelsa, undan ham balandga ko'tarib tok sotish kerak. Invertor har doim prinsipi bilasiz siz. Ko'tarish. Ha, ko'tarish kerak. Balanddan pastga. 15, 20 yo'q. ko'tarish kerak. 270 bo'lsa, 285 qilsagina sotadi. Bo'lmasa sotolmaydi davlatga ortiqcha energiyani. Ya'ni ko'taradi. Ko'targandan keyin напряжение ko'tarildi. Sani invertoring kuydirdi televizorimni, sani invertoring kuydirdi холодильник imni. Lekin bizada emas muammo. Bu muammo o'sha davlat kuchlanishi stabil emasligi, liniyalar eskiligi, transformatorlarni yangilash kerak. O'shani agarda to'g'irlansa, yanada yaxshi bo'ladi. Mahsulot Mana ishlanadi. joyiga ochildikda, aka. Mana shu joyda sizni fikringiz muhim. Kim bu muammoni yechimini qilishi kerak? Bizga quyosh panel o'rnat deyilyapti. Shunaqa. Aholi qiziqyapti, o'rnatyapti. Lekin tarmoqda kuchlanish bahor, kuzda oshib ketyapti. Invertor o'chib qolyapti. Qishda kuchlanish tushib ketyapti. Yana Yana invertor invertor o'chib o'chib qolyapti. Bu yerda sotuvchi kompaniya aybdormi? Quyosh panel invertorni sotuvchi, o'rnatuvchi kompaniya aybdormi yoki tarmoqqa xo'jayinlar aybdormi? Mana yildan yilga bu bo'yicha pul kiritilyapti. Transformatorlar yangilanyapti va tarmoqlar ham yangilanyapti. Lekin hali bunga ulgurishmayapti. Bu bo'yicha man o'zim aytadigan bo'lsam, bunga bosqichma-bosqich o'tiladi. Lekin ishlar qaysidir ma'noda sust ketyapti. Sust va taqsimot notekis. Ya'ni bizda qaysidir hududda, deylik, hozir Xorazm, Qoraqalpoqda ko'p o'rnatilgan quyosh panellar yozda kuchlanish 280, 295, 300 voltga chiqib ketyapti bir fazani o'zida. Ana shu yomon. Qaysidir hududimizda kuchlanish past, qish mavsumida tushib ketib qoladi. U yerda quyosh panel kam o'rnatilgan. Bu disbalans deydi-ku. Bu tarmoqni nostabilligiga olib keladi. Va bu ham invertorlarga нагрузка tushirish bilan birgalikda transformatorlarni o'ziga нагрузка tushiryapti. Бытовой Va kabellarimiz прибор lar. buni ko'tarmaydi. Uyimizdagi elektron qurilmalarimizga muammo. Qurilmalar mana shu. Buni to'liq audit qilish kerak. Buni balanslash kerak. Markaziy operatorlar tomonidan buni qandaydir bir tartibga solinishi zarur. Sababi yildan yilga bu oshib boryapti. O'rnatilayotgan объем oshyapti. Va bunga energiya tizimi tayyor turishi kerak. Вот mana kecha o'sha gazdan voz kechib elektrlashamiz degan joyni o'zida qancha odam yozdi. Qanday qilib siz ham tarmog'ingiz tayyor emas-ku hali deb. Xuddi shunday. Siz boyagi keysingizda ham xuddi shu narsa. Ya'ni siz uyingizga zero karbon quyosh panel qo'ymoqchisiz, invertorni borib ko'rdik, bir faza перекос faza bor sizda. Tushunadi. Kuchlanishda disbalans. Disbalans. Stabilizator yechim emas bu yerda. Yechim emas, stabilizator ham Alohida transformatordan kabel tortishingiz kerak. Ayrim joylarda texnik shart berganda mahalladagi hammaga alohida kabel tort deyapti. O'ylanib ko'ring, mahallada 50 ta, 200 ta xonadon bo'lsin. Hammasi alohida tortsa. 50 tasi quyosh panel qo'ygan taqdirda ham 50 ta kabel alohida tortib keladimi shuni? Ana o'sha joyi bo'lib turibdi. Manga ham Bir hozir fazali счетчик lar bilan muammo, uch fazalilar ko'tarmayapti. Bu texnik muammolar ko'paygan sari ko'payyapti. Tushunadi. Bunga hushyor tortishimiz kerak, tezlashishimiz kerak. Bu protsessdan bizdan oldin Yevropa, Amerika o'tib bo'lgan. Xitoyda ham mana shu protsesslardan o'tilgan. Biz o'shalarni modelini olib o'zimizga qo'yishimiz kerak. Transformatorlar albatta kattalashtirilishi kerak. Yoki bo'lmasa qayerdadir limit cheklovlarni joriy etish kerak. Man bilishim bo'yicha 2026-yilda qonun hujjatlari, bir qator qonun hujjatlari tasdiqlanadi bu bo'yicha. Va keng masshtabda sotishni ozroq texnik shartlari yangilanadi. Hozirdan bir nima demaylik, tasdiqlangandan keyin buni alohida biz muhokama qilsak bo'ladi. Lekin bu masala baribir o'rnatuvchi kompaniya bunga aybdor emasda, tarmoqning muammo ekanligi. Shuning uchun o'rnatuvchi akalarimizga qisqa maslahat: quyosh panel o'rnatishdan oldin siz issiqlik nasosi o'rnatasizmi, farqi yo'q. Birinchi navbatda texnik shart oling. Jismoniy shaxsga 20 kilovatdan tepada texnik shart olish kerak. Yuridik shaxsga ixtiyoriy kilovatda texnik shart oling. Hududiy elektr tarmoqlaridan va texnik shart asosida ish qilish kerak. Siz texnik shartni olganingizdan keyin tarmoqni ham o'rganishingiz kerak. Ya'ni birinchi texnik shart olasiz. Texnik shart o'rganib chiqiladi va undan keyin loyiha qilish kerak deyilgan bo'lsa, loyiha qilinadi. Loyiha so'ralmagan bo'lsa, mayli, unda o'rnatiladi. Lekin texnik shartdan keyin ikkinchi qilishingiz kerak bo'lgan judayam muhim ish. Bu siz o'rnatayotgan obyektni AC tarmog'ini tekshirish. Ya'ni tarmoq kuchlanishi, uyning нагрузка si qanday, kuchlanish balandmi, pastmi, bir fazalikmi, uch fazalikmi, uch faza bo'lsa, перекос faza yo'qmi, ya'ni fazalar orasidagi kuchlanishlar farqi yo'qmi, chastotasi tozami. Bu yerda sizni oldingizda, deylik, uchta, to'rtta сварочный apparatlar turgan bo'lsa, uyda bitta скачки bo'ladi, shu bilan invertorda varistor ishlab kuyadi. Ana Bu shunday. qancha muammo bo'lyapti shunday. Shuning uchun ham Kuyishda oldin bo'lib turibdi, o'sha texnik shartdan keyin AC kuchlanish tarmog'ini to'liq audit qilish kerak va uyga kiradigan kabelni ko'rish kerak, himoyani ko'rish kerak uydagi. Ayniqsa gibrid tizimlarda bu juda muhimda. Gibrid juda tizim nozik. Judayam nozik. U on grid invertor o'zidan нагрузка ni o'tkazmaydi. Keragini orali. davlatdan olib qo'yaveradi. Ha, gibrid tizim u o'zidan нагрузка ni o'tkazadi va o'zini kilovatidagini bera oladida. Va uch faza bo'ladigan bo'lsa, uchta fazada yuklama teng taqsimlanishi kerak. Bu degani, siz щит turgan bo'lsa, щит ni qaytadan переделить qilishingiz kerak. Uchta fazaga teng taqsimlash kerak. Bo'lmasa invertor ishlamay qoladi. Bularni to'liq audit qilib, keyin narx berish kerak, keyin o'rnatib berish kerak. Shundagina ish yuradi. U keldingizmi, aka, necha, 50 kilovat o'rnatmoqchiman. Bo'ldi, kilovatiga 3 milliondan. Bordingiz, o'rnatib bo'ldingiz. Xo'p, texnik shartda boshqa narsa, loyiha zo'rayapti. Tarmoqda Klassika. kuchlanish o'ynab yotibdi. Bu masalada keyin mijoz bilan o'rnatuvchi, sotuvchi kompaniya o'rtasida muammo yuzaga keladi, konflikt yuzaga keladi. Keyin kim aybdor bo'ladi? O'rnatuvchi kompaniya bo'lsa o'rtada. Да, O'rnatuvchi kompaniya topmayapti. O'rnatuvchini Ha, deydi, o'zi. Man, deydi, taniman, bitta o'rnatuvchi bor ekan, deydi. Palonkasiga qo'shimga o'rnatgan ekan, deydi. O'shani chaqiraman, o'rnatib beradi, deydi. Ana endi u o'rnatgan odam hech qanaqa kompaniya yo'q, hech qanaqa, ko'chada bir elektrikka o'xshagan odam o'rnatib biladi, to'g'ri. O'rnatdi, telefonini o'chirib qo'ydi. Ketdi shu Lekin bilan. kuydi, noto'g'ri o'rnatilgan. Qayerga keladi? To'g'ri. Sotuvchi kompaniyaga Sotuvchi manga kelib turibdi. Sani narsang ishlamayapti. Xo'p, qanaqasiga ishlam? Kim o'rnatdi? Birinchi so'raydiganimiz shu. Kim usta? Manga nomerini bering, man gaplashib olay. Man yangi narsa sotganman, коробка da turgan. Qanaqasiga ishlamaydi? Yo'q, mana ishlamayapti, almashtirmasang bo'lmaydi. Juda ko'p muammo shu yerda. Lekin ayb o'zi xaridorda. Eng arzon ustani topgan. Kompaniya yo'q, tegi yo'q. Telefonni shunday o'chirsa, yo'q u odam. Nomerni almashtiradi. Shartnoma ham yo'q. Shartnoma ham yo'q, hech nima yo'q. Shuni topgan. Shunga o'rnatgan. O'rnattirdirgan, u o'rnatib bergan, u narsa keyin buzilgan, noto'g'ri o'rnatilgan bo'lgan va do'konchiga kelib hamma dardini bizaga aytyapti, yozib beraman, almashtirib berasan. Boshqa joyga yozaman, bu yoqqa yozaman. Majbursan, almashtirasan. Mana shu eng katta problema bizada. To'g'ri aytyapsiz. Shuning uchun ham on-grid tizimda ham, gibrid tizimda ham tarmoqni bir tekshirib olish kerakda. Undan keyin invertordan oldin o'sha o'zgaruvchan kuchlanish tomonida to'g'ri himoya qo'yish kerak. Kabel to'g'ri tanlash, himoya avtomatlarini to'g'ri tanlash, вот uni ko'taradigan klassi bo'ladi. Uning 4,5 kiloamper, 6 kiloamper, MSP, MSSP versiyalari bor. Keyin undan tashqari kuchlanish relesi. Kuchlanish o'ynaydigan joylarda yoki kontaktor versiyalari. Ya'ni AC tomonni himoyasini albatta yaxshi qilib qo'yish kerak. Tarmoqni o'rgangandan keyin. Вот mana shundagina tizim ishlaydi. Xo'p, bu jarayonda elektr energiyadan tashqari boshqa protsesslar ham bor. Bu issiqlik nasoslari masalasi. Issiqlik nasoslariga mana o'sha gibrid tizimlardan keyin hozir o'tilyapti. Issiqlik nasosi, hamma video ko'payib ketdi. Ajratish qiyin bo'lib qoldi. Kim haqiqiy mutaxassisu, kim o'rtadagi sotuvchi. Hamma qilyapti, hammani omadini bersin. Hech kimga adovatimiz yo'q. Siz ham issiqlik nasos kirityapsiz. Kraft issiqlik nasoslarini hozir mana 606 megavatt sotdim deyapsiz. Sizda установочный kompaniya bor. O'zi o'rnatadi va sotish segmenti ham bor. O'zi issiqlik nasosi nima va bizga nima beradi u? Mutaxassis yetishmayapti lekin. Bu hozir issiqlik nasosi ham yangilik. Xuddi 23-yilda bizga gibrid invertorlar kirib kelgandek, hozir issiqlik nasosida mutaxassis yetishmayapti. Agarda yaxshi mutaxassislar bo'lsa, ishga olamiz, o'qitamiz, Xitoyga jo'natamiz. Yetishmayapti. Спрос katta bo'lgani bilan unga hammasiga yaxshi odam, mutaxassis jo'natish qiyin. Ishlab turgan bolalarimiz bor, qo'lidan keladi, o'rnatib turibdilar. Yaxshi ishlab turibdi, hammasi joyida. Qiyinchiliklar yana o'sha kuchlanish, qiyinchiliklar uchrab turgan. Kuchlanish past joylarda тепловой насос yaxshi ishlamayapti, stabilizator sotib oling desa, sotib olmayapti yoki noto'g'ri stabilizator tanlab qo'yapti. Eski stabilizatorni qo'yib qo'yapti, kuchi yetmayapti. Yana o'sha kuchlanishda muammo bo'lsa, тепловой насос imiz yaxshi ishlamaydi, unga to'g'ri berish kerak. To'g'ri инверторный, to'g'ri endi pastnab kuchlanishda ham ishlaydi, lekin оборудование qimmat, uni unaqa kuchlanishda ishlatmagan ma'qul. Unga o'ziga kerak normadagi o'sha narsasini, напряжение sini двухконтурный котёл dan kelib chiqamiz. Esingizda bo'lsa, двухконтурный котёл ni sotib olsangiz, газовый котёл. Обязательно stabilizator qo'yasiz, реле напряжение qo'yasiz, mutaxassis keladi, birinchi filtr qo'yadi gazga. Ha, shunday. Qoidasi shunaqa, tartibi bor. Shu narsani biza hozir aytsak, bu yangilik, olmay qo'yaptilar. Stabilizator qo'ying desa, yoqmayapti. U narsa ertaga kuysa, menga ko'tarib kelmoqchi yana, ishlamadi yoki buzildi, qisib ishladi, boshqa qildi. Тактование bo'ldi, noto'g'ri ulangan. O'sha narsalardan qochmaslik kerak deymiz. Maslahatimiz, qimmat оборудование, televizor olsangiz ham, nima olsangiz ham, uyingizga stabilizator qo'ying. Uyingizda реле напряжение qo'ying, AC tomonni himoyasini to'liq qilish kerak, yaxshi ishlash uchun. iPhone olsa, qimmat iPhone olasiz-ku, чехол qo'yasiz degandek gapda. Yoki arzon зарядчик olasiz. Eng arzonda, keyin akkumulyator uzoqqa bormay tashlab yuboradi, boshqa bo'ladi, ёмкость tushib ketadi. Va issiqlik nasos nima? Issiqlik nasos bu tashqaridagi havodan issiqlikni olib, ichkariga haydab berish. Ya'ni nasos o'z nomi bilan nasos. U issiqlikni haydab beradi. Uni ichida, ichkarida boyler bor, suvni qizdirib, suvni, masalan, sizdagilar 75 gradusgacha qizdiradi. 75 gradusgacha suvni qizdiradi va uyda sirkulyatsiya qilib, uyni ham qizdirib beradi. Uni asosan havo suv rejimida ishlaydiganlari ishlaydi. Bu heating pump deydi. Buni inglizcha versiyasida тепловой насос, ruscha versiyasida o'zimizda issiqlik nasos deymiz. Bizga qulayroq, issiqlikni haydab beruvchi va bu uch xil funksiyani ishlab beradi. Birinchi funksiyasi bu qizdirib berish, ikkinchi funksiyasi sovutib berish uyni, uchinchisi issiq suv berish. Ya'ni uchta funksiyada ishlab beradi. Endi uchalasi uchun alohida samaradorlik bor. Вот isitib berishda bunda преимущество, ya'ni imkoniyat yuqori. Elektr котёл ga nisbatan solishtiradigan bo'lsangiz, deylik, elektr котёл 1 kilovat elektr energiya iste'mol qilib, 1 kilovat issiqlik chiqarib beradi. To'ppa-to'g'ri. Issiqlik nasosi bu tashqi haroratga bog'liq holatda o'sha 30-35 gradusdan to -25 gradusgacha ishlaydi va samaradorligi ikki, 1,5, 1,6dan boshlanadi -25 gradusda, 1,6dan 5gacha boradi. Bu degani 1 kilovat elektr energiya iste'mol qilib, u o'zi 5 yoki bo'lmasa 3 kilovat soatga mos issiqlik energiyasini chiqarib beradi. Вот deylik, 10 kilovatlik issiqlik nasosi 10 kilovat energiya iste'mol qiladi degani emas, u mumkin 2 kilovat issiqlikni, elektr energiya iste'mol qilib, Mumkin 10 3. kilovat da mumkin 3, 10 kilovat issiqlik elektr energiyasi, issiqlik energiyasini chiqarib beradi. Elektr котёл dan har tomonlama ustun hisoblanadi va uni har xil versiyalar bor. Sizda split, hozir bozorda split versiyasi bor va monoblok bor. R32, R290 modellari bilan ishlatiladi. Вот freon yoki Freon. propan bilan ishlatiladi. Hammasi freon deb aytiladi, gaz. Sizda o'sha shu tushuntirib ketaylik. Split va monoblok. Sizda hozir ikkalasi ham bor. Keyin Ikkalasi anavi ham bor. katta obyekt uchun R290laringiz ham bor. Bor. 50-75. Split tizim qayerga tavsiya qilyapsiz? Qayerga o'rnatyapsizlar? Monoblok qayerga o'rnatyapsizlar va farqi nimada R32, R290? Ikkalasi ham gaz hisoblanadi. Ikkalasi ham yangi gaz, 32 ham современный, yaxshi gaz hisoblanadi. Temperaturani 75 gradusgacha chiqarish, har doim ishlatish tavsiya berilmaydi. 75 ga qisqa paytda, qisqa muddatda, misol, boyleringiz bo'lsa, косвенный нагрев boyler deymiz, issiq suv beradigan. O'sha ichida змеевик degan narsa bo'ladi. O'sha narsani agarda 75 gradus bilan isitsangiz, siz ana maxsus тепловой насосный boylerni sotib olib o'tirmaysiz. Ichida o'sha kvadrat metri kattaroq bo'lgan газовый котёл nikini sotib olsangiz bo'ladi. O'sha yerda 75 ni foydasi bor. 75 gradusga 290 gaz bizadagi monoblok chiqarib beradi. Ana косвенный нагрев boylerni ichidagi змеевик ni oddiyni olib, котёл nikini, газовый котёл nikini olib qo'yib, o'sha 75 gradusga chiqargani hisobiga. Isitib olsangiz, bu sizga foyda beradi. Lekin отопление ga 75 gradusni berib qo'yaversak, bu эконом kam bo'ladi. Buni bermaslik kerak. Iloji boricha отопление da, to'g'ri, radiatorlar 75 gradusda ishlaydi bizada. Radiatorni o'rniga biza фанкойл qo'ysak, теплый пол qilsak va uydagi haroratni, отопление nikini 30, 35, 40, 50 gradusgacha agarda ishlatsak, juda qulay. Normal. Ha, bu эконом, o'sha yana elektr tejash, elektrni tejashku maqsad. Теплонасос ni olgandan keyin undan oqilona, to'g'ri foydalanib, uni tejamkorligini ishlatishimiz kerak iloji boricha. U degani bizada ko'chada +7 bo'lsa, mana hozir qish, ko'chamizda +10 manimcha. Bugun bo'lmasa 28 dekabr, to'g'rimi? Так. Va bizada 10 gradus ekan, ha? 10 gradus, mana 10 gradus man mashinada ko'rdim. 10 gradus degani Minusni kamdan kam ko'ramiz. Тепловой nasos uchun, issiqlik nasosi uchun bu ideal harorat hisoblanadi. Biza O'zbekiston sharoiti, bizani havo, suv degan o'sha biza olib kelib turgan тепловой nasoslarimiz biza O'zbekiston sharoitiga juda to'g'ri keladi. Rossiya emas, Sibir emas, ko'chamiz -35 bo'lib yotgani yo'q. Bizga juda to'g'ri keladi. +10 ko'cha bo'lsa, harorat ichkaridagi теплый пол ni biza 35 gradusda qo'yib qo'ysak, тепловой nasosni КОП i, ya'ni elektr tejashi 1 kilovatga, elektr tokiga 4,5 kilovat issiqlik energiya beradi bizaga. Elektrni tejaymiz. O'shanda boyagi tarmoqdagi muammolar, elektr juda ko'p iste'mol qilgandan kelib chiqadida. Elektr iste'mol juda ko'p bo'lgandan keyin, xonadon juda ko'p iste'mol qilaversa, kuchlanish tushib ketadi. O'sha перекос lar bizani tarmoqdagi energiya tejovchi uskunalarni agarda kirgizsak, elektr котёл larni o'rniga issiqlik nasosi ishlatadigan bo'lsak, bizada o'sha elektr tarmoqdagi muammolar ham hal bo'ladi qisman va bizadagi elektr to'lovlarimiz kamayadi. Bu birinchi o'rinda iqtisodiy bizaga прибыль beradigan narsa bo'lib turibdi. Chunki tejaymiz elektr tokini. Hozir elektr toki oldingida 295 so'm emas, hozir 600 so'm. qimmatroq. Demak, Har bizaga yil foyda. buyog'iga 10% dan qimmat deydi yana. U degani hamma baribir o'sha tejashga o'tadi. Oldingidek yoqib qo'yavermaydi elektr котёл ni ertalabdan kechgacha. To'g'ri aytasiz. 2025-yil mana tugab borayotgan yil o'zi yashil iqtisodiyotni rivojlantirish yili edi. Ha, 2026-yilda ham baribir 5 ta ustuvor yo'nalishni davlat rahbari o'zi kecha murojaatnomasida aytib o'tdi va o'sha 5-yo'nalish aynan yashil energetika va energiya tejamkor texnologiyalarni joriy etish bo'ldi. Bu yog'iga energiyani ortiqcha ishlatgan, shunchaki isrof qilganlar jarimaga ham tortiladi. Bu bo'yicha qaror nimalari ham bor va o'sha energiyani tejab, energiya tejamkor texnologiyalarga o'tish baribir zamon talabi va davlat ham shu liniyadan ketyapti. Shuning uchun ham issiqlik nasosi endi bunday ayrim bir stereotip fikrlar bor. Siz splitingiz bilan monoblokka javob bermadik oxirigacha. Split qolib ketdi. Man savolni berdim, siz ketib qoldingiz. Yo'q, man aytib bo'lmadim hali. Bo'ldi, tushuntirdik endi. Demak, biz split bilan monoblokimizda 290 bo'lsin, 32 bo'lsin, bizani o'sha gazimiz 75 bittasi to'g'ri baland ko'taradi uni. Demak, ГВС ga, oddiy boylerga ishlatsak bizga zo'r, 75 ga qisman bir qanaqadir qisqa paytda ishlatsak zo'r. Lekin doimiy biz 75 da o'tirmaymiz. Demak, 50 gradus, 35, 40 gradus biza uchun tejaydigan bo'ladi. Tejaydigan bo'lganimizdan keyin bizga 32 ham to'g'ri keladi. Bizga 290 ham to'g'ri keladi. Katta 75 gradusga chiqarish bizada maqsad yo'q. Unda tejamkorlik pasayadi. Demak, split sistemamiz bizani 32 gazda ishlaydi. 32 gazni biza split sistemamizda ishlatgan bilan 75 gradusga chiqarish maqsadimiz yo'q. Bildik uni. Эконом qilmaymiz bunda. Buni bizaga qulayligi splitni montajda estetika, ya'ni montaj remont bo'lgandan keyin biza uni katta trubalarni ko'chaga chiqarishimiz kerak, devorlarni штробить qilib monoblokda. 290 monobloklarda. Ha, monoblokda elektr o'shanda biza manga fikr keldi. Man Xitoyga borganimda zavodda shuni biza buyurtma berganda man aytdimki, Rahmatjon ukam bilan birgamiz, o'tiribmiz. Man aytdim, давай split buyurtma beraylik. Splitni montaji oson. Chunki trassamiz bizani фреоновый trassa deb aytiladi. Ya'ni o'zimizni konditsionerni o'rnatib ketadi remontdan keyin. Muammosiz, to'g'rimi? Да. Xuddi shunaqa bu ham remontdan keyin o'rnatish osonroq. Lekin man feni bo'lmaydi konditsionerni, uni o'rniga двухконтурный котёл ga o'xshagan split sistemada bloki bor. Ichida теплообменники bor va o'sha hamma котельный dagi trubalar двухконтурный котёл ga ulanganda ulanadi. Remont bo'lgan joylarga split qulay. Дом lar, kvartiralarga, hozir kvartiralarga agarda gaz berilmasa, split juda qulay. U o'sha дом lar, kvartiralar uchun oson yechim bo'ladi. Kvartirani ichidan ригель larni штробить qilib, qanaqadir qurilishni anavi несущий стойка lariga zarar bermasdan, biza oddiy o'sha фреоновый trassa bilan qurilmamizni tez o'rnatamiz. Oson bo'ladi, chiroyli bo'ladi. O'shaning uchun split biza buyurtma berganmiz. Splitni biza kattaroq количество dan aytganmiz. Narxi ham o'zi aslida split qimmatroq yuriydi. Narxini pastroq qo'yganmiz. Mayli, foydamiz kam bo'lsin, odamlar ishlatib ko'rsin deb. Split sistema issiqlik nasosda baribir aktual bo'ladi. Hozir boshida tushunmaydilar. O'sha aytganday, lekin 32 gazdagi split bemalol uyni isitadi, sovutadi, расчет lari to'g'ri bo'lsa. Va monobloklarimiz ham doimgidek hamma sotib turgan monobloklar issiqlik nasosda bizada sotuvda bor. Tushunarli. Mana shu joyda hisob kitob to'g'ri bo'lsa-da deysiz. Albatta. Xo'p, issiqlik nasosiga qiziqayotgan odamlar bo'lsa agar, do'stlar, nasib bo'lsa, issiqlik nasos bo'yicha bundan, bu podkastdan keyin yoki burun, endi bu bolalarimizga bog'liq, issiqlik nasos bo'yicha mana shu podkastdan keyin alohida to'liq tushuntirilgan video chiqadi. Albatta, bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalimizga a'zo bo'lish va issiqlik nasosi haqida o'z fikringizni yozib ketish esdan chiqmasin. Albatta, bu bo'yicha biz серийный videolarni qilamiz. Endi issiqlik nasosda olmoqchi bo'lgan, qo'ymoqchi bo'lgan odam asosan gazlashmagan hududlarda o'rnatish tavsiya etiladi. Gaz bo'lsa, gaz котёл dan foydalanadi. Gaz bo'lmagan hududlar, o'sha dachalar, chekka hududlar uchun judayam zo'r yechim. Xo'sh, issiqlik nasosini olmoqchi bo'lgan odam nimalarga e'tibor berish kerak birinchi navbatda o'rnatmoqchi bo'lgan paytda? Здания ni birinchi o'rinda утепления si, ya'ni теплопотери. Ya'ni biza yaxshi isitilgan xonadon, yaxshi isitilgan qanaqadir nima bo'lsa ham, yaxshi isitilgan bo'lishi kerak. Shu tashqi tomonidan agarda утепление bo'lsa, минеральный vata bo'lsin, bazalt bo'lsin, xohlagan narsasi bilan утепление qilinsa, oynali romlarni yaxshisi yangi chiqib turganlari manimcha hozir hammada bor. O'shalardan qo'yilsa, katta panoramalarda ozgina потеря ko'p bo'ladi. Pastgacha panorama qilib tashlaydiganlarda потеря ko'p. Yaxshi isitilgan uyga tavsiya beramiz. Yaxshi Issiqlik isitilgan uy bo'lsin. izolyatsiyasi yaxshi bo'lgan uyga. Albatta, o'shanga juda ham e'tibor qaratish kerak. Teshik uyni isitib bo'lmaydi. Hamma joyidan sovuq kirib yotgan bo'lsa, unga qanaqa nima qo'ysangiz ham effekti past bo'ladi. Hamma effekt deydi. O'shaning uchun birinchi o'rinda izolyatsiyaga e'tibor qaratish kerak. Ikkinchi o'rinda to'g'ri теплотехнический расчет deydi. Ya'ni o'sha kvadrat metri потолок ni balandligi nimadan izolyatsiya bo'lganligini расчет ini olib, biza bir kvadrat metrga o'rtacha hozir 100 vatt tavsiya berib turibmiz. O'zi 50 vattdan o'sha 150 vattgacha bir kvadrat metrga joyiga qarab, теплопотеря siga qarab turib, тепловой nasosni расчет ini beramiz. To'g'ri aytyapsiz. Qo'shimcha sifatida man qisqacharoq nima qilishga, aniqlashtirishga harakat qilaman. Demak, issiqlik nasosi o'rnatishdan oldin binoni issiqlik nasosiga mos, mos emasligini aniqlashtira olish kerak birinchi navbatda. Ha, shunday. Вот binoni izolyatsiya darajasini aniqlash kerak. Izolyatsiya darajasi bo'yicha yaxshi, o'rta va yomon izolyatsiya darajasiga ajratiladi. Biz biladigan uylarimiz, xonadonlarimiz odatda 100 ga eng yomon issiqlik darajasiga to'g'ri keladi. Sababi bizada podvalimiz bo'ladi, yog'ochdan bo'ladi polimiz, oynalarimiz plastmas emas, yog'ochdan bo'lishi mumkin. Viloyatlarda shunaqa. Да, shunday holatlar ko'p Viloyatlarda bo'ladi juda ko'p. va kuba metr kvadrati, binoni metr kvadratidan tashqari kuba ham inobatga olinadi. Loy joylarimizda balandlik ancha baland qo'yiladida, 3,5, 3,7, 4 metrgacha chiqaradi. Bu объем katta degani havo qizdirish kerak bo'lgan havo judayam muhim hisoblanadi. Shuning uchun ham birinchi binoni mosligini ko'rish kerak, ikkinchi binoning izolyatsiya darajasini ko'rishimiz kerak, uchinchi binoning объем i metr Ventilyatsiya ham metr bor, kvadrati ventilyatsiya. va Ventilyatsiya ham объем. havo almashadi, issiqlik chiqib ketadi. Uni ham rekuperatorligini tavsiya qilinadi. Uchinchisi o'sha narsa, eng asosiysi, qanday qo'ymoqchi issiqlik nasosi degan savolga javob bera olish kerak birinchi. Agar yangi новостройка bo'lsa, unda qurilishda issiq теплый пол o'tkazgan bo'lsa, unga issiqlik nasosini ulab ishlatish mumkin. Albatta. Yog'ochdan pol qilingan bo'lsa, unga cho'pli pol o'tkazolmaydi. Bu paytda fankoil bilan qo'yish kerak bo'ladi. Endi beton uylar bo'lib qolishi mumkin. Pasti уже taxlab bo'lingan, issiqdan тёплый pol o'tkazib bo'lmaydi u joylarga. Unda yo qaytadan тёплый pol qiladi yoki fankoil qo'yadi. Fankoil deganini tushuntirib o'tamiz. Shuning uchun Polda binoni turadigan- aniq расчёт ini qilish kerak bo'lgan narsa shularda. Shunaqa, fankoilni tushuntirish kerak, ozgina bilmaydiganlar bor. Fankoil bu o'sha radiator bo'lsin yoki mana bizani fenimiz, konditsionerni uflab turadigan narsani fankoil deymiz. Fankoilni suv o'tadigani, теплоноситель o'tadigan fankoil. O'sha fankoilni xuddi konditsionerga o'xshab turadigani, настильный si bor, devorda turadigani, напольный bor, polda turadigani. Shuni qo'ysa, agarda siz aytgan joylarga muammo bo'lmaydi. Bu qaytaga yaxshi ham bo'ladi, sababi sovutishga ham ozgina ishlatsa bo'ladi. Agarda расчёт ini qilsa, sovutishga bemalol ishlatsa bo'ladi. Sovutishga fankoil, isitishga fankoil, agarda тёплый pol qilmagan bo'lsa, juda qulay. Lekin fankoil pul turadi, uning ham расчёт ini olish kerak. Расход bo'ladi. Powersanga video ostida Powersun nomerlarini qoldiramiz. Siz chiqsangiz, agar o'rnatadigan bo'lsangiz, hisob kitoblarni albatta o'zlari qilib, o'rnatib berish xizmati ham bor. Bor. Bu yerda hozir bitta gaplashib o'tirib buni hal qila olmaymiz biz. Sababi har xil obyektni o'zini har xil izolyatsiya darajasi bor. Bu joy, sharoit, hudud albatta inobatga olinishi kerak. Endi biz gibrid tizimda gaplashdik, nimani gaplashdik, issiq nasozni ikkalasini komplekt holatdagi zero karbon uylar. Birinchi savol: zero karbon uy faqat boylar uchunmi yoki hamma qilishi mumkinmi? Endi manimcha, hozir puli bor odam qilsa kerak. Puli bor odam. Ha, Zero karbon akkumulyator. deganimiz bu davlatdan energiya olmaydi va tashqariga hech qanday zararli chiqindilar chiqarmaydi. Tomda quyosh paneli o'rnatilgan, gibrid invertori bor, akkumulyatori bor va issiqlik nasosi qo'ygan. U o'zini issiqlikka ham, elektrga ham ehtiyojini to'liq o'zi qoplay oladigan Bitta uyga suvimiz aytiladi. qolar ekan. Bitta suvimiz qolar ekan. Ha, suv qolar ekan. Lekin issiq suv olsa ham bo'ladi undan. Ja ichib bo'lmaydi lekin. Shunaqa. Так, bu bo'yicha nima deya olasiz va bizda hozir zero karbonga ehtiyoj bormi yo marketing qilib sotaveramizmi? Zero karbonga ehtiyoj bor joylar bor. Aynan biza hozir shahar sharoitida hech kim boshini qotirib o'tirgisi kelmaydi. Kelib turibdi gaz, kelib turibdi suv, foydalanadi. Lekin bir joylar bor, курортный joylar, misol bizaga Rossiyadan shunaqa kelib aytdiki, bizaga shunaqa joy qilib ber, biza Rossiyada Krasnogorskmi, chiroyli joylarimiz bor va uylar bor. Turistik zona qilmoqchi. Turistik zona, ha, boyagi chiroyli uylarda, гостиница ga o'xshagan uylar arendaga berilar ekan. O'shanga biza shu narsani qilishimiz kerak. Tarmoqda elektr yo'q, gaz yo'q, suv yo'q, boshqa yo'q. Suvni biz aytdik, yechimini qila olmaymiz, lekin sizga sharoit boyagiday qilib berishimiz mumkin. Akkumulyator bo'ladi, gibrid invertor bo'ladi, panellar bo'ladi, тепловой nasos bo'ladi, отопление ga, sovutishga ishlatasiz. Bu narsa haqiqatdan qilsa bo'ladigan narsa, hisob kitobini olish kerak. Boyagi joyga shunaqa taklif berganmiz. Hozir sizlar o'rnatyapsizlar issiq nasoslarini. Asosan klient qayerdan tushyapti, o'sha zero karbonga yaqinroq formatga o'tishni xohlayotganlar qayerlarda? O'zi hamma kelgan odam kelganda man hamma narsani uzib tashlayman, xafa bo'lib keladiganlar bor bir ikkitasi. Tarmoqdan xafa bo'lib. Tarmoqdan xafa bo'lib keladi. Man uzib tashlayman, manga umuman kerak emas, manga shu quyosh panelini qo'yib ber, тепло nasos qo'yib ber. Endi kalkulyatsiya qilsak, albatta bu arzon bo'lmaydi, chunki zapasini olishimiz kerak. Bulutli havo bo'ladi, qor yog'adi, boshqa bo'ladi. 30% zapas kerak. Va joy kerak bunga. Panellarni bilasiz, ko'proq qo'yish kerak, u joy egallaydi. Chunki yig'ib qo'yishimiz kerak elektr energiyani zaxira qilib, akkumulyator kerak katta. Qilsa bo'ladi. Pulidan kelib chiqamiz, joyidan kelib chiqamiz va o'sha nechi iste'moli bor. Asosiy iste'mol ko'p bo'laversa, теплопотери bo'laversa, biza yoqaveramiz, ko'p o'sha panel, akkumulyator talab qiladi. O'zbekistonda 2023-yilda bitta proyekt boshlanuvdi, zero karbon uylar degan. Odamlarga tavsiya ham, taklif ham qilindi. Shu biza universitetda ishlayotgan ham keluvdi. Bir aniq faktlar esimda yo'q, hozir esimga kelib qoldi. Yashash taklifi berildi odamlarga. Zero karbon, nol missiyali uylarda yashash taklifi, shu uyda qolish takliflari berildi. Hozir proyekt nima bo'ldi, bilmayman. Lekin biza, man bilishim bo'yicha, dachalar ko'p bizada. Bu shanba, yakshanba hamma dachaga ketadi. O'sha joylarga, keyin mana Zangiota tomonlar bor, курортный zonalarimiz, zo'r-zo'r joylar bor. Hammasiga zero karbon qilsa bo'ladi qishloq uylarda ham. Hech hisoblab ko'rganmisiz? O'rtacha bitta xonadon. Deylik, 5 kilovat elektr нагрузка si bor. Uyini to'liq zero karbon formatga o'tkazmoqchi bo'lsa, taxminan qancha pul ketadi odamga? Oddiy o'rtacha bitta Qishda xonadon. To'xtab qolaman man hisoblab ko'rganman, o'ylab ko'rganman. Bahor bor, yoz bor, qish borda. Bizada mana shu qishda muammo. Qishda agarda bir hafta bizada yo'q, bir hafta bizada bulut bo'ladigan bo'lsa, yo ветрогенератор kerak bo'ladi, yo дополнительный zero karbon bo'lmay qoladi, generator benzinovый qo'yamiz yoki dizelni qo'yamiz. Tarmoq bo'lmagan joylarda. Tarmoq bo'lsa, tarmoqdan foydalanish kerak qishda. Zero karbonni qilsa bo'ladi, qachonki sizda agarda bulutli kunlar bo'lmasa, to'g'ri. Bulutli kunni hisobini olish juda qiyin. O'zingiz ham bilasiz, matematik hisoblash kerak buni. Bir hafta agarda sizda quyosh umuman chiqmasa, panelga qarab o'tirsangiz, bu akkumulyatoringiz 200 kilovat bo'lsa ham tugatasiz uni siz. Yoki juda экономичный uy qilib qo'yish kerakki, bulutli havoda siz kam energiya yo'qotib, issiq tutishingiz kerak. Eng boy davlat Shvetsariya, bilasizmi? O'sha endi aytilishi bo'yicha. Shvetsariyadagi uylar bo'yicha bitta videolar chiquvdi. Borilgan uylarni izolyatsiyasi shu darajada zo'r qilinganki, uyda u biznikiga o'xshagan котёл, yana bir balolar qilib tashlanmaganda, o'zini o'zi issiqqina holatda ushlayapti. Ya'ni odamlar energiya tejamkorlikka maksimal o'tishgan. Mana Yaponiyada ham xuddi shu liniyaga o'tyapti. Shunday. Yevropa mana bu Rossiya Ukraina mojarosidan keyin rosa shu liniyaga o'tib ketib qoldi. Balki biz ham o'tishimiz kerakdir. Energiya tejamkor formatga uyimizni котёл ni, konditsionerni qo'shib qo'yamiz. Sovib ketdi deb oynani ochyapmiz qishda, yozda. Qishda котёл ni baland qo'yamiz, konditsionerni ham qo'shganmiz. Qizib ketdik, oynani och, havoni almashtir. Balki energiya tejamkor formatga o'tsak, deylik, biz 10 kilovat iste'mol qilayotgan joyimizda 7 kilovatga tushirish imkoniyati bo'lishi mumkin. Sababi man bitta ikkita hisob kitoblarni ko'rganimda shu bor ekanda, 50% gacha tushirish mumkin ekan umumiy iste'molimizni. Yaxshi утепление, izolyatsiya. Issiqlik izolyatsiyasini to'g'ri qilinsa, hammasi joyida bo'ladigan bo'lsa, yaxshigina iste'molni tejashimiz mumkin ekan. Ну, vaqt o'tishi bilan albatta bu yerlarga ham yetib kelinadi. Xo'p. Endi masalani sal bundayroq tomoniga o'tsak. 2026 Powersun kompaniyasi uchun, 2025 yil Powersun kompaniyasi uchun qanday keldi va 2026 yilda biz nima kutishimiz kerak sizdan? Bizlar uchun 25-yil yaxshi рост bo'ldi, o'sish bo'ldi, ishonch bo'ldi. Bu biza o'sha дистрибьюторство, ya'ni zavodlar bilan ishlashganimiz bizlar uchun, hamkorlarimiz bizaga ishongani bizlar uchun katta gap. Shu ishonchni oqlashga harakat qilamiz, davomiy bo'lishiga harakat qilamiz. Albatta 26-yildan bizada rejada o'sha issiqlik nasoslari, ya'ni bu ham yashil energiya, bu ham альтернативный energiya. Bizani sohamiz nega santexnika aralashib ketdi deb o'ylashi mumkin kimdir. Bu santexnikaga aralashganimiz yo'q. Biz o'zimizni ishimiz. Yashil energiya bizani ishimiz. Тепло nasos ham shunaqa. Va o'shani yanada odamlarga ko'proq tushuntirib, buni ko'proq yana mashhurroq qilish kerak, tushuntirish kerak. Chunki bu kelajak. Chunki bu narsa hammani uyida bo'lib ketadi. Ertaga kim uyida hozir konditsioner bo'lsa, xuddi shunaqa теплонасос, quyosh paneli bo'lib ketyapti. O'zingiz bilasiz, quyosh paneli deyarli hammada bo'lib ketdi. Hozir Qisqa paytda. maqtanishyapti-yu, qudalar, sanda quyosh paneli bormi, manda bormi? Ha, shunaqa. Choyxonada o'tirganda saniki bugun Qancha chiqardi? necha kilovat berdi, saniki necha kilovat berdi? Oyni 25 sanasidan keyin manga bugun 5 million, 5 million tushdi, sanga necha so'm tushdi? Mana shunday Уже bizaga kirib keldi, singib ketyapti. hayot tarzimizga tarzimizga, singishayapti. odatiy tarzga kirib keldi. Demak, endi keyingi etap bu o'sha bizada issiqlik nasoslari bo'ladi. Bularni biza qanaqa yechim beramiz? Biza buni ikkalasini komplekt qilib yechim bersak, yanada yaxshi. Issiqlik nasosi ham elektrda ishlaydi. Elektrni agarda quyosh panelidan oladigan bo'lsak, bizga, odamlarga yana qulayda. Issiqlik gazga pul to'lamaydi, elektrga pul to'lamaydi, yo to'lasa kam to'laydi, hisob kitobini olib. Va bu qulaylik olib keladigan narsa. Yechim. Albatta, bu yechim to'g'ri yechim. Baribir To'g'ri ham yechim. Protsess bilan ketadi. Lekin agar 1000 so'mdan sotib olishni to'xtatsa-chi? 1000 so'mdan Elektr energiyani 1000 so'mdan sotib olishni to'xtatsa nima bo'ladi? Mayli, elektr energiyani mani fikrim, agarda 1000 so'mdan sotib olmasam, biza subsidiya-ku o'zi. 600 so'mdan bizga davlatimiz beryapti, biza 1000 so'mdan olyapti bizadan, elektrdan, quyosh panelidan, fotoelektr stansiyadan. Lekin elektr tarmog'idagi narx bizadagi 600 so'm 600 da qolmaydi, misol. Har yil may oyidan 10% dan oshib boradi. Oshib boradi, chunki Yevropada nega, siz boya aytdingizku, Yevropada nega odamlar izolyatsiyani zo'r qilgan? Ularni hech kim majburlamagan, hech kim qilmaydi ham, o'zidan o'zi. Faqatgina Qimmat, tarif. Ha, energiya resurslari qimmat bo'lsagina uyini yaxshi утепление qiladi. Uyda maykada o'tirmaydida, sviterda o'tiradi. 20 gradus qilib qo'yadi. Bizanikiga o'xshab 25-30 qilib tashlamaydida uyini. O'shanaqa qilib elektr energiyani, energiya resurslariga narx oshsa, biza 1000 so'mdan, siz aytganini, 1000 so'm o'zi davlatdan 1000 so'm bo'lib qolishi hech gap emas. Narx oshaverib, demak, subsidiya bo'lmaganda ham, mana hozir 600 dan olaman desa ham, undan pastiga olmaydi davlatimiz, misol. Yoki o'zingizga эконом qilsangiz ham, tejasangiz, o'zingizni iste'molingizni yopsangiz ham, lekin olmay qo'ymaydi degan manimcha bo'lmaydi, chunki sizdan chiqqan elektr tok qo'shningizga sotilib ketadi, qo'shningizga o'tib ketadi. Uni olmasdan noto'g'ri narsa olmaslik, elektr tokini davlat olmasligi noto'g'ri. Chunki siz iste'mol qilmay turgan paytda quyosh panelidan chiqqan tok yotaversinmi bekor? Qayergadir ketishi kerak. Qayergadir ketsin, undan ko'ra счётчик dan o'tsinda, qo'shniga ketsin. Elektr toki sizda 600 so'mda qolmay, ertaga 1000 so'm bo'lsa, sizdan 950 dan olsin. 50 so'm o'sha транспортировка siga, qo'shningizga o'tib ketganiga ketsin. Baribir manimcha, borgan vaqt o'tsa ham, baribir davlatimiz bizdan elektr tokni olmay qo'ymaydi, oladi. Chunki kerak energiya, tayyor energiya quyoshdan kelib turgan. Nega olmaslik kerak? Xo'p, shu joyiga ozroq o'zim tushuntirib berib ketay, tushuncha berib ketay. Bu 1000 mani so'm fikrim edi. Fikringiz to'g'ri. To'g'ri fikrlayapsiz. Qo'shilaman. Qo'shimcha sifatida 1000 so'mdan sotib olish to'xtasachi, qachon to'xtashi mumkin? Bu subsidiya xohlagan paytda to'xtashi mumkin. Shunaqa. Va hozirda yangi qaror chiqyapti, prezident qarori. U 2026-yil boshi, 25 oxiri yoki 26 boshida chiqadi. Bu bo'yicha jismoniy shaxsdan elektr energiya sotib olish ikkinchi tarif guruhi iste'molchilari tarifiga biriktirib qo'yilyapti. Ya'ni ikkinchi guruh tarif iste'molchilarida hozir elektr energiya narxi 900 so'm va 1000 so'm va bu bizada 1000 so'm, 2023da 1000 so'm bo'lib turgan bo'lsa, jismoniy shaxsdan sotib olish 2026dan boshlab endi tarifga bog'liq o'zgaradigan bo'ladi. Ya'ni yildan yilga elektr tarifi 10% oshdimi, davlat ajratadigan subsidiya ham 10% ga narxda oshib boraveradi. Deylik, 1000 so'm bo'ladigan bo'lsa, 1100 so'm bo'ladi maydan. Undan keyin yana oshadi. Agar 900 so'mdan beradigan bo'lsa, u holatda 990 so'mdan bo'ladi. Endi yomon ssenariysi bor. Agar ikkinchi tarif guruhi iste'molchilaridan elektr energiyani sotib oladigan narxga biriktirishi ham mumkin. Bu holatda 1000 so'm emas, u 70% ga tushiriladi. Yuridiklarniki yanvar shu 2026dan boshlab 70% ga tushadi. Oldin 80% edi. 900 so'mga 720 so'm edi. Endi o'sha 70% ga tushiriladi. Deylik, unda 900 so'mlik tarifga biriktirsa 630 so'm bo'ladi. 1000 so'mlik tarifga biriktirilsa 700 so'm bo'ladi. Lekin sotib olish to'xtatmaydi. Shu tarif bilan ketaveradi agar yomon ssenariyda. Va bu may oyidan yana 10% ga oshadi. Yildan yilga oshib boraveradi. Sotib to'xtatilmaydi, faqat tarifga biriktiriladi. Biriktirilsa Elektr yaxshi. energiya oshib boraveradi. Va yana bitta plyus tomoni bor. Bizda bozor regulyatoriga o'tilyapti. Onlayn savdoga biriktiriladi va bu tarifga birikkan holatda narxlar birjaga o'xshab baholanib boraveradi. Ya'ni siz 5, 10, 50 kilovat haqida emas, endi bu yog'iga masalan B2B sektorda o'tirgan jismoniy shaxslar bor yoki yuridiklar bor. Ular 500 kilovat o'rnatyapti, 1 megavat o'rnatyapti, 5 megavat o'rnatyaptida, savdo sotiq bilan shug'ullanishyapti. Ertaga bozor regulyatorida bu o'zaro kelishuv asosida narxlar shakllantirib borilaveradi. Ya'ni bu bugun to'xtadi, bo'ldi, yig'ishtir, qolgan мусор ga ketadi emas. Bu har xil mana shunday videolar qilishadi. Yo'q, Yo'q, bu noto'g'ri. protsess davom etadi va O'zbekistonda 2030 strategiyasi bor, undan keyin 2050. Biz shu liniyada ketaveramiz va 2030-yilga borib biz 50% dan oshishni reja qilganmiz yashil energetikani. Va hozirda elektr energiyamiz ancha stabillashdi, yetarli darajada bo'lib qoldi. Da ayrim kamchiliklar bor, kamchilik har doim bo'lgan. Va biz hozirda o'zimizdan ortganini Tojikistonga sotishni boshladik. Elektr energiyamiz Afg'onistonga ketyapti. Shunaqa. Tojikistonga sotyapmiz ortganini va rejamizda bor 2030-yilgacha Yevropaga eksport qilish. Nimani hisobidan? Mana shu yashil energiya. Yashil energiyani hisobidan. Biz hozir 5 gigavat o'rnatgan bo'lsak, 2030gacha 25 gigavat o'rnatamiz. Bu energiya qayergadir ketishi kerak-ku. Biz o'sha energiyani yo'naltiramiz. Kerak paytda olamiz, qolganini sotiladi. Tarmoq shu traditsiya bo'yicha ketaveradi. Shu 2026 kutilmalarida baribir bu jarayon davom etishini ko'rishimiz mumkin va albatta gibrid tizimlarga ustuvorlik beriladi, energiya saqlash tizimlari, issiqlik nasoslari, hammasi bir biriga chambarchas bog'lanib ketaveradi. Sherzod aka, ancha gaplashib qo'ydik. O'zingiz bitta blits savol qilsak, qisqagina blits savollar qilamiz. O'sha qisqa savollarga qisqacha javob bersangiz, endi qani, nima sizga qiziq bo'lar ekan. Xo'p, do'stlar, blits savollar Sherzod aka bilan. Panel qishda ishlaydimi? Qisqa qisqa javob beramiz. Albatta ishlaydi. Albatta ishlaydi. O'zi 100%dami? 100%dan ham ko'proq ishlaydi, sovuq bo'lsa, quyosh bo'lsa. Xo'p. Soya tushsa-chi? Unda kamayib ketadi, soya tushishiga qarab, qanaqa panelliga qarab. Invertorlar nimaga kuyadi? Tarmoqda muammo bor, noto'g'ri ulanishi bor, himoya tizimini yaxshi qo'ymayaptilar. Energiya saqlash tizimlari xavfsizmi? Albatta, energiya saqlash, bolachani qo'yib qo'ydik, o'zimiz съёмка qilganda, o'zingiz bilasiz. Mani o'g'lim yurdi. O'zingizni o'g'lingiz. Yo'q, xavfsizmi deganda Заводской bo'lsa, xavfsiz bo'ladi. Аварийный holatlar bo'lishi ehtimoli mumkinmi? Ha, yo'q, albatta u hammasi заводской, ichida пожарный sistemasi bor, водяной, suv bilan sovutish bor, havo bilan sovutish bor, qizib ketmaydi, boshqa qilmaydi. Zavoddan kelgani xavfsiz. Самодельный qilingani ozgina qo'rqinchliroq. Sifatli mahsulot va to'g'ri o'rnatish desak, javob Albatta, to'g'ri bo'ladi. Arzonni olib qo'ysa, to'g'ri, qo'rqish kerak arzonidan. Issiqlik nasosini qaysi joylarga tavsiya qilsak bo'ladi? Hamma joyga. Hamma joyga. Biz отопление, sovutish tizimi, issiq suv bor joylarga, hamma joyga issiqlik nasosi quyosh paneli bilan ketaveradi. Eng ko'p montajda uchrayotgan xato energiya tizimlarida. Montajda. Да. Energiya tizimi, bizani quyosh panellarimiz. Quyosh panel, on-grid, gibrid tizimlarda eng ko'p uchrayotgan xato. Eng ko'p montajda. uchraydigani montajda o'sha hisob kitob, kabelni сечения si bo'lishi mumkin. Ikkita, uchta, beshta, man hozir boshim endi gibridda ko'p. Kabel himoya va yerlatish tizimi desak bo'ladimi? Yerlatish desak ham bo'ladi. Aha. Arzon va sifatli. Arzon va sifatli bo'lmaydi manimcha. Qanday javob berasiz arzon va sifatli degan so'zga? Manga ham arzon bo'lsa, ham sifatli bo'lsin deydiganlar. O'rtachasini olish kerak. Цена качество deb aytadi-ku любой joyda. Ham sifatli bo'lishi kerak, ham narxi o'rtacha bo'lishi mumkin, lekin arzon bo'lib ketmaydida. O'zidan o'zi arzon bo'lmaydi hech nima. Kafolat va servis. Kafolat va Sizga nimani servis anglatadi? Bizaga endi to'g'ri distribyutor beradi kafolatni, servisni ham shu distribyutor zavoddan tortib olib, chaqirtirib olib kelaman, ustanaman, запчасть olib kelaman, almashtirtiraman majburlab. Bitta o'sha Kafolat va servis deganda bir so'z bilan Powersun desak bo'ladimi? Endi Bo'ladimi? kamtarlik bo'lmay qoladi lekin. Mayli, endi bu blits savollar. Mayli. Zero carbon real yoki fake? Zero carbon real, 100%, nega fake? 100% real. O'zimiz bahordan boshlaymiz, zero karbonga kirib ketamiz biza bahorda, yozi bilan, kuzi bilan, bitta qishda qiynalamiz, davlatni qo'shamiz ozgina. 2026-yil prioritetlari. Mana shu zero karbonni rivojlantirish, issiqlik nasoslarini yanada odamlarga ko'proq tushuntirish, olib kelish, yashil energiya o'zimiz sohamiz yaxshi ko'radigan. Gibrid tizim, energiya saqlash tizimi. Gibrid birinchi o'rinda, manimcha, gibrid rivojlansa kerak. Biza gibridni o'zi oldindan boshidan gibridchimiz, yaxshi ko'ramiz gibridimizni. Rivojlantiramiz shuni. Savollar uchun rahmat, javoblar uchun. Oxirgi so'zlaringiz bo'lsa, bemalol. Yangi yilda Oxirgi tabriklab qo'ysangiz so'zlarimiz ham bo'ladi. Tez-tez gapiramiz xaridorlarimizga. Kelinglar, yanada ko'proq o'rganinglar, mana Zoir Kenjayevni o'qinglar. Bilmaganni bilinglar, so'ranglar, izlaninglar, hammaga ham ishonmanglar. Ozgina shu yetti o'lchab bir kesib, ayniqsa mahsulot olganda bilib, to'g'ri joydan olishga harakat qilish kerak. Bizadan olmasangizlar ham biza tayyormiz, qanaqadir qo'limizdan kelguncha tushuntirib berishga. Men o'zi ko'p odamga shunaqa deyman, keling deyman, mandan bilib keting, mandan olmang deyman, mayli deyman. Keling, ko'rib keting, bilib keting. Boshqa joyda tanlaganda aldanib qolmang, ertaga uyingizda yonib ketmasin, buzilmasin. Ko'nglingiz qolmasin shu mahsulotim, umuman fotoelektrik stansiyadan ko'nglingiz qolmasin. Hech bo'lmasa bilib keting, kelib keting deyman. Qo'ldan kelgancha ko'rsatamiz. Sotish maqsadimiz yo'q, просто o'rganib keting. Ko'chadagi noto'g'ri ma'lumotni hech bo'lmasa bu yerga kelib to'g'irlab keting demoqchisizda. Ha, bilib ketsam, bu yoqdan so'rasangiz, bu yoqdan so'rasangiz, oxirida tanlovingiz yaxshi bo'ladida. Albatta. Bitta joyga borsangiz, boyagi marketingga uchrab olib qo'ysangizda, keyin bo'lmaydigan narsa deyish noto'g'ri. O'zini aybi. Rahmat, Sherzod aka. So'zimiz yakunida yashil energetika o'zini oqlayaptimi? Ha, albatta oqlayapti. Bu bizningcha va bugungi podkastda ham xulosa shuni gapirsak bo'ladi. Biz kecha qilgan xatolarimizni tahlil qilib, bugun ancha yutuqlarga erishyapmiz va kelajakka tayyorlanyapmiz. Kelajakka tayyorlanish bosqichida hozir gaplashganimiz energiya saqlash tizimlari, gibrid tizimlar, zero karbon uylar va issiqlik nasoslari bu dunyo bilan hamnafaslikni bizga talab etyapti. Va biz shakllandikmi? Ha, biz shakllandik, biz o'syapmiz, bilim darajamiz o'syapti. Shuning uchun man aytaman, siz qahramonsiz. Biz qahramonmiz. Biz 2023-yilda qo'rqmasdan olg'a intildik yashil energetika liniyasida va bizga hech kim o'rgatmadi bu narsani. Biz o'zimiz o'rgandik, kimdandir iltimos qilib o'rgandik. Xato qildik va to'g'irladik va hozirgacha to'g'irlayapmiz. Shuning uchun bu sohada quyosh panel sotayotgan ham, invertor sotayotgan ham, o'rnatayotgan ham, o'rgatayotgan ham va uyiga yoki korxonasiga o'rnatgan ham qahramondir. Biz kelajakni birga quryapmiz. Sog' salomat bo'ling. Vaqt qadrli. Vaqtingizni foydali ishlarga sarflang.